Olimpiyadaga kirarken ben fakat 100 baldan 100 bal olay deb kirgan bunda. Canım fuda, ben şu işi kılaman, ota-onam meni deb, ben şu quvonch ko'zlarini to'kadi inşallah. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, birorta davlat imtihonlarida ben imtihon topshirmaganman. İkinci o'rindagi kişi, talaba menden 120 bal orqada edi. Nima uchun suvni ikkiga bo'lib qo'ydi? Shuncha narsa bo'la olmaydigan suvni bu ikkiga bo'lib qo'ydi. Magistratura hammasi besh, qip-qizil. İkkita diplomim ham universitetda yotibdi. Odamlar namuna o'rnak namuna qilib ko'rsatilmayapti. Muammo katta muammo shunda. Lekin ta'limni tubdan bugun o'zgartirish uchun katta siyosiy iroda kerak. Oxirgi yillarda biz mardikor eksport qiladigan bo'lib qoldik qaysidir ma'noda. Rivojlangan davlatlar birortasi na mardikor eksport qiladi, na mutaxassis eksport qiladi. Ular faqat ta'limni eksport qiladi. Mukofot berilganda edi. Xuddi sportchilar yutib kelganda prezident sovg'asi deb mashina berilganda edi. Yoki katta miqdorda pul berilganda edi. Yoshlar biz nima sovg'ani ko'rib bizlarni tanishni boshlardi. Aqliy mehnat hatto sportchilarnikidan ham qiyinroq. Kecha uxlab qolganing haqqini chiqarasan deb 22 soat dars qilganman. Korrupsiya sababli ulkan kashfiyotlar qolib ketyapti O'zbekistonda bo'lmasdan. Korrupsiya sababli maktab tamam bo'ldi. Korrupsiya sababli universitetda ta'limlar orqada qoldi. Davlat ta'limiga pul ajratmaslik kerak. Ro'mol ta'limga hech qanaqa to'sqinlik qilmaydi. Nechta qizim bo'lsa hammasini doktor qilaman. Kolba ta'lim markazida o'qigan har qanday o'quvchi meni ustoz deb bilsa agar, ko'pchilik yaxshi ko'rishadi, ustoz deb bilishadi. Aniq bilamanki, umrining oxirigacha korrupsiyani mikro elementiga aralashmaydi. Osmondagi bolalar. Osmondagi bolalar. Maqsadimiz o'zining ilmi, salohiyati, tirishqoqligi, mashaqqati, sabr orqali ma'lum muvaffaqiyatga erishgan insonlarni ommaga tanishtirishdan iborat. Hech kim va hech qachon bu loyihaga ma'lum mablag' evaziga chaqirilmaydi. Axborot hamkori kun.uz. Yaxshilikni har kun qilish mumkin. Har kim qilish mumkin? Har xil qilish mumkin. Siz yaxshilik qilishdan to'xtamaysiz. Biz yaxshilik qilishdan to'xtamaymiz. Butun insoniyat yaxshilik qilishdan to'xtamaydi. Bu sizning, bizning, barchamizning imkoniyatimizdir, majburiyatimizdir. Balki siz bu muhim emas deb o'ylarsiz. Befarq bo'larsiz. Ammo biz takrorlashdan to'xtamaymiz. Bu ular uchun muhim. Juda muhim. Juda muhim. Juda muhim. Juda muhim. Bu barchamiz uchun, jamiyatimiz uchun, kelajagimiz uchun muhim. Ularni kulgusi bizni tark etishga yo'l qo'yamizmi? Nahotki. Yo'q. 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 Birgalikda ularning hayotlarini asrab qolamiz. Birgalikda ularning dardlariga shifo topamiz. Bu bizga, bu sizga, do'stingizga va yaqinlaringizga bog'liq. Ularning kelajagi uchun qayg'uring, hissa qo'shing. Hissa qo'shing. Hissa qo'shing. Hissa qo'shing. Hissa qo'shing. Hissa qo'shing va himmatli bo'ling. Bunga befarq emasligingizni barchaga bildiring va ularni hayotini asrab qoling. Asrab qoling. Asrab qoling. Asrab qoling. Asrab qoling. Asrab qoling. Toshkent shahridagi VIP brand do'konlaridan Osmondagi bolalar loyihasining futbolkalarini sotib olgan holda oqqon bilan kasallangan bolalarning hayotini saqlab qolishga o'z hissangizni qo'shing. Ularning hayotiga quvonch bag'ishlashda, orzularini amalga oshirishda mehringizni ayamang. Osmondagi bolalar. Osmondagi bolalar. Assalomu alaykum Doniyor aka. Va alaykum assalom. Osmondagi bolalar loyihasiga xush kelibsiz. Rahmat. Sizni bu loyihada ko'rib turganimdan samimiy xursandman. Xo'p, biz loyihani boshida doim shartlar bilan tanishtirib o'tamiz. Loyihaning 3 ta sharti bor. Sizga savollar shu joyda o'zi berilyapti. Ko'rsatuv YouTube'da premyera qilingandan so'ng 1 oy davomida eng yaxshi izohlarga javob berishingiz kerak bo'ladi. Inshaalloh. Va 1 oydan so'ng eng yaxshi 10 ta izoh egasi bilan Zoom meeting o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Xudo xolasa. Xo'p. Xudo xolasa agar ma'qul desiz, suhbatni boshlaymiz. Albatta. Doim spikerlarga bir savol beraman. Ya'ni o'zlarini tanishtirish uchun. Nima uchun bu savolni beraman? O'zi unga ham qisqacha to'xtalib o'tsam, yoshlar o'zidagi muammoni, o'zidagi dardni faqatgina menda bo'lyapti deb o'ylaydi. Balog'at yoshida yoki o'tish davrida shu narsa eng ko'p muammo. Yoki o'zlari uchun havas qiladigan insonlarni topisha olmaydi. Kimgadir havas qilgisi keladi, lekin u insonni tanimaydi. U bir artist tanishi mumkin, yoki bir boshqa yulduzni tanishi mumkin. Masalan, lekin ilmli odamlardan o'ziga kumiri yo'q. Shuning uchun doim biz savol beramizki, spikerlarimizga o'zingizni tanishtiring, o'zingiz haqida qisqagina ma'lumot bering. O'zingiz haqingizdagi ma'lumotni aytingki, toki yoshlar sizni bilsin.
degan ma'noda. Shu ma'noda ham sizga shu savol beraman. Doniyor aka o'zi kim? Samarqand viloyatida tug'ilganman, Pastdarg'on tumanida. Doniyor Nasriddinov, 30 yosh, Samarqand viloyati, Pastdarg'on tumanida tavallud topgan. Pastdarg'on tumanidagi 26 maktabda, so'ngra 77 sonli iqtidorli bolalar maktabida tahsil olgan. Samarqand Davlat Universiteti qoshidagi 2 sonli akademik litseyni tamomlagan. 2014 yilda O'zbekiston Milliy Universiteti kimyo fakultetining bakalavr bosqichini, 2016 yilda esa magistratura bosqichini bitirgan. O'quvchi va talabalar o'rtasida o'tkaziladigan kimyo fan olimpiadalarida 5 karra viloyat, 3 karra respublika g'olibiga aylangan. 2010 yilda Bakuda o'tkazilgan 44 xalqaro Mendeleyev olimpiadasida bronza medalini qo'lga kiritgan. 2011-2014 yillar oralig'ida iqtidorli talabalar uchun ta'sis etilgan O'zbekiston Milliy Universiteti stipendiyasi va Mirzo Ulug'bek nomidagi davlat stipendiyasi sohibi bo'lgan. 2015 yilda O'zbekiston belgisi ko'krak nishoni bilan taqdirlangan. Hozirda o'zi asos solgan Kolba ta'lim markazida ilm berish bilan shug'ullanib kelmoqda. 5 sinfligimdan hozirgi kunimga qadar kimyo fanini ichida yurgan kimyo fani mutaxassisi va kimyo o'qituvchisi bo'laman. Bu sohadagi bu yo'nalishdagilar deyarli ko'pchilik tanishadi, lekin osmondagi bolalar auditoriyasi, hozirgi yosh avlod ham yaxshiroq ma'lumot olishi maqsadida bir kengroq gapirib bermoqchiman. Yoshligimizda ota-onam juda bizning ta'limimizga juda qattiq e'tibor berishgan. Ota-onam ta'limni juda yaxshi ko'rardi. Ta'lim beradiganlarni, ta'lim oladiganlar ilm fanni yaxshi ko'rishardi. Bizga 5 sinfligimizda masalan menga o'zimga 5 sinfligimdan kimyo fanini qo'shib qo'yishgan. Aslida davlat ta'lim standartlari bo'yicha 7 sinfda kimyo fani o'tiladi. Maktabga chiqishimdan oldin deyarli yozishni bilardim. Yaxshi yozardim. Chiroyli yozardim. O'qishni azgina bilardim, harflarni tanirdim. Biz oilada 3 ta farzandmiz, uchalamiz ham bog'chaga bormaganmiz. Butun ta'lim tarbiyani ota-onamdan olganmiz. Hali bu haqda ta'limda, ilmda ota-onaning roliga kelganda hali kengroq gapirib beraman, xudo xolisi. 5 sinfda kimyoni o'qidim, 6 sinfda yaxshiroq o'rgandim. 7 sinfda iqtidorli bolalar maktabida o'qir ekanman, olimpiadada qatnashdim. Olimpiadada tuman bosqichida 1 o'rinda oldim. 98 ball bilan 7 sinfda 98 ball bilan olganman 1 o'rinni. Keyin viloyat bosqichi bo'ldi, unda yana 1 o'rinni oldim. Xursand bo'lib ketdim, juda zo'r bo'ldi. Dadajonim shunda aytganlardi. Bolam, pardani yirtdik, xudo xolisi bu yog'iga zo'r ketadi. 8 sinf bo'ldim, bu holat takrorlandi. 9 sinf bo'ldim, yana takrorlandi. Tuman, shahar, viloyat bosqichlarida 1 o'rinni oldim. Demak, u payt respublika bosqichida yo'qmidi? Respublika bosqichi faqat 11 sinflar qatnasha oladi. Ha, demak, erishilishi mumkin bo'lgan maksimal cho'qqi 7-8-9 erishildi. Hammasi erishildi. Alhamdulillah. Bu Allohning fazli va ota-onaning bergan katta bizga e'tiboridir. Keyin o'sha yutug'im sababli ustozim ta'lim beradigan akademik litseyga, akajonim o'qiydigan akademik litseyga o'qishga kirishim kerak edi. O'sha 1 darajali diplomim bilan imtihonsiz imtiyozli ravishda akademik litseyga o'qishga kirdim. Keyin akademik litseyda o'qir ekanman endi nimadirga erish kerak-ku. Olimpiadadan yutib zerikib ketganman. Bir kun dadam oldiga bordimda. Dadajon, kimyo hali to'g'ri, hali erishiladigan marralar ko'pdi, lekin olimpiadadan zerikdim. Chunki olimpiadaga kirar ekanman, biror marta 1 o'rinda olay deb kirmadim. Boshida kirganman, to'g'ri. Keyingi safar chunki 1 o'rinda olay deb kirmadim. Faqat 100 balldan 100 balloy deb olay deb kirganman. Shunda hech yuz qo'yishmasdi. Baribir xato qilasiz, bo'yab qo'yishingiz mumkin, xatolar bo'ladi. 98, 96 ball, 87 shunaqa olardim. Dadajonim, oho dedilar. Viloyatda tengsiz bo'lib kuchayib qopsizda dedilar. Jahllari chiqdi biroz. Aytdilarki, respublikada kim tengsiz bo'ladi? Butun dunyoda kim O'zbekistonning bayrog'ini ko'taradi? Kim madhiyani aytdiradi dedilar. Va millatni kim yetaklaydi? Kim ilm fanga qiziqtiradi? Biz shu maqsadda katta qildikmi? Deb jahllari chiqdi. Shu yurak-yuragim kirib ketdi-da bu so'zlar qalbimga o'tib ketdi shu. Xalqaro olimpiadaga tayyorlanishni boshladim. O'sha paytda xalqaro olimpiadaga chiqadiganlar juda kam edi. Deyarli yo'q, yutib keladiganlar, masalan, biz eshitmagandik o'sha paytda. Kimdir xalqaro olimpiadadan medal olib ketdi degan gap eshitmaganmiz. Qanaqa bo'lishini ham bilmaymiz. Internetdan, u yoqdan, bu yoqdan masallarni olib, ustozim bilan ko'ra boshlaganmiz. Tuman, viloyat olimpiadalariga tayyorlanmay qo'ydim. Xalqaro olimpiadaga harakat qilishni boshladim. Savollar
bir bit, bir yarım bit. Bitta masalasi ikki bitli masala de endi. O'qiyverasiz, bosh oxirgi o'qiguningizcha boshingizdan chiqib ketadi. Savollarni o'zi. Bitta masalani o'zi. Masallar ko'p endi. Yana rus tilida, ingliz tilida. Juda qiynalaman. Rus tilini deyarli bilmayman. Dadajonim bir kun qiynalib o'rganimga o'zlari yaxshi bilib o'rgatardilar. Lekin har doim vaqtlari bo'lmaganiga bir kun keldilar-da, "Bolam, senga ensiklopediya olib keldim." Ikkita katta-katta tomli rus tilida ensiklopediya olib keldim. Juda qimmatga olganlar. A'dan O'gacha, P'dan Y'gacha bo'lgan ensiklopediya bor ko'rgandingiz balki. O'shandan qidirib bitta-bitta so'z topib qidirib o'qirdim. Qiyin bo'lgan, lekin harakat qilardik. Va nihoyat shu kutilgan daqiqalar keldi. Toshkentga keldik. Saralash bosqichi Ozarbayjon Respublikasining Baku shahrida o'tkaziladigan 44-chi Mendeleyev Olimpiadasi uchun edi. Bunda O'zbekiston terma jamoasida 8 ta a'zo bo'lish kerak edi. 8 ta a'zoning ichida 6-chi o'rinda olganman. Juda ham qattiq ta'sir qilgan. Og'ir botgan to'g'risi, chunki hayotim davomida faqat birinchi o'rin o'sha kelgunimcha 6 marta birinchi o'rinda olganmanda. 6 marta. Agar tumanlarni hisoblasangiz 12 marta olgan bo'lib chiqaman. 12 marta birinchi o'rinda olgan odam keldi va juda tushkunlikka tushib qoldim. Shunda akajonim aytdilarki, "Yo'q, balki adolatsizlikdir. Balki biliming yetmagandir. Tushkunlikka tushmaysan, shuncha mehnat qilding, endi oxlab kelishing kerak." Akajonim o'zlari meni asosiy ustozim hisoblandilar. O'zlari 2007-yil Belarusiyada Minsk shahrida o'tkazilgan Olimpiada yutib kelganlar, Mendeleyev Olimpiadasida. Keyin aytdilarki, "Borasan endi. Borib eplab kelasan." Ketdik, Bakuga uchib ketdik. Borarkanmiz, Olimpiada juda zo'r suratda tashkil qilingan. Kaspiy dengizining bo'yi, 5 yulduzli mehmonxona. 10 kun davom etadi Olimpiada. Bir kun Bakuni eng zo'r joylarda aylantirishadi, sayr qildirishadi, keyin Olimpiada, keyin yana aylantirishadi, 2 kun yana Olimpiada, mana shunaqa zo'r. Lekin hech narsa qalbingizga sig'maydi. Butun millat sizga qarab turibdi, ota-onam qarab turibdi, asosiy ustozlarim, akajonim qarab turibdilar. Shu o'ylayman, nima qilaman endi? Keyin biroz suhbatlashdik, savol-javoblar bo'ldi, borgan terma jamoa bilan tanishdim. Qarasamki, holat boshqacharoq. Bo'ldi. 6-o'rin olganim ko'nglim xotirjam bo'ldi. Bilimimiz teng, muammo yo'q, ba'zilar mendan past. 1-o'rin olgan ham pastroqdir balki. Maza, o'zim ko'nglim xotirjam bo'ldi va Olimpiadaga xotirjam holatda kirib ketdim. Natijasini aytishmaydi. Kirasiz, yetib chiqasiz, qiyin bo'ldi rosa. Yana sayohat, yana ko'ngilingiz narsa sig'maydi. Xullas 3 ta bosqich o'tdi Olimpiadadan. Juda ta'sirli bo'lgan bu. Juda ta'sirli bo'lgan. Olimpiada tugadi. Endi kutib turamiz. Kim medal oladi? Minbarda bitta chaqirib, medal dunyo bo'yicha nechta beriladi? O'sha bitta bo'lganda. Bu Olimpiadada medal ma'lum ball belgilanadi. Shu balldan oshirilgan hammaga beriladi. Medallarning soni odatda farqi yo'q. Masalan, mana shu balldan oshirsangiz bronza, bundan oshirsangiz kumush, bundan oshirsangiz oltin deyiladi. Endi kutib turamizlar endi. Shu nima bo'lar ekan? O'zbekiston terma jamoasi bitta qatorda joylashib turibmiz. Shunda o'qishni boshladim. Birinchi bo'lib esimda yo'q, qaysidir davlatni o'qidi va u bola chiqdi. Va unga tashakkurnoma berishdi. Olimpiadada qatnashganingiz uchun rahmat degan diplom. U daraja hech narsa bildirmaydi. Va shunaqa hamma chiqaverdi-da. Kutib turma, yo Alloh, men chiqib qolmayman. Mana shu uchastniklar qatorida, qatnashchilar qatorida chiqib qolmayman. Chiqaverdi, chiqaverdi. O'zbekistondan talabalar chiqishni boshladi. Chiqaverdi, chiqaverdi o'zbeklar, kelaverdi. 2 kishi qoldik. Ana u 1-chi o'rinni olgan, 2-ni olgan hammasi chiqib ketdi safdan. Va aytishdiki, Xorazmlik bir do'stimiz bor. Adasmasam Shovotda tug'ilganlar. Navruzbek ismlar. Ularni chaqirdi va chaqirdida aytdiki, "Tabriklaymiz, bronza medal oldingiz" dedi. Alhamdulillah robbil alamin deyman, medal bo'ldi. Chunki bundan boshqa uchastniklarni chaqirmaydi. Ya'ni qatnashchilar endi chiqmaydi. Yana bir qancha davlatlarni chaqirib meni chaqirishdiki, ichim shu yonib ketyapti. Yana menga bronza berishdi. Shu tugashi bilan kumushga o'tgandi. Shunaqa xursandman. Bir narsa esimga tushadi har doim. O'sha voqea o'quvchilarimga bir rohatlanib gapirib beraman shularni. Tasavvur qilinglar, ota-onangiz aytganini qilinglar, albatta erishasizlar deymanda. Shu chiqqanman. Kimdir, esimda yo'q lekin. Kim bo'lsa ham menga bayroq bergan, O'zbekiston bayrog'ini ko'tarib turmay esimda yo'q. Shuna orqamga qarasam, bir 3 minut o'zimni yo'qotganman. Chunki dadam aytganlarida o'sha narsani aytardilar. Xalqaro olimpiadada yutganingni tasavvur qil va
sahnada o'zing turganing tasavvur qil, bayroq ko'targaning tasavvur qil dedilar-da. O'sha yoshlikda tasavvur qilib yurardim-da. Orqamga qarasam, qizil fonni ko'rardim, bilmayman. Barxitli qizil fonni ko'rardim. Shunda qarasam qizil fon ekan-da, tushunyapsizmi? Shunaqa mazza qilganman, Allohga hamdlar bo'lsin, Allohning fazli bilan medal oldik va kelishim kerak endi. Olimpiada tugadi, natijalar zo'r. O'zbekiston terma jamoasida 2 kishi o'rnaganmiz. Telefonim yo'q. Boru, faqat rasmga tushishga borganman, SIM karta yo'q, roming yoqtirilmagan. Qanaqa bog'lanaman endi? Ota-onamga nima deyman? Bir Komila degan qizimiz bor edi, noutbuk olib borgan ekanlar. Mail.ru'dan bilasiz, anaqa SMS asosida bo'ladi. O'sha paytda Mail.ru pochtam bor edi, kirdimda 60 ta o'zi anaqa belgi yozsa bo'ladi, harf. Yozdim. Akajonimga SMS yozdim. Akajon, assalomu alaykum. Akajon, bronza medalini oldim. Boshqa gap sig'madi ham, jo'natib yubordim. Javob kelmaydi ham, endi kutasiz. Shu bu yoqdagi bo'ladigan voqealarda. Akam o'rtog'i aytadi, akayning yonida o'tirdim, Obid aka. Leksiyonning zalida, leksiya zalida o'tiribmiz. Yonimda o'tiruvdi deydilar. Keyin shuni turib chiqib ketdi deydi akang deydi. Ustoz gapirib turibdi deydilar. Anaqa ma'ruza o'tayotgan odam gapirib turibdi ustoz. Oldidan shunda o'tib ketdi deydi. Men bu tom ketib qoldim deb o'yladim deydilar. Akam shunchalik menga mehnat qilgandilarki, endi bilasizmi, uxlamasdikda hali u vaqtda gapirib berarman. Chiqib ketdilar deydi onajonimga telefon qilganlarda. Men butun umrimni shunga bag'ishlaganman. Onajonim hattoki qo'shnimiz o'qishga kirsalar yig'lab yorardilar-da. Endi men tasavvur qilaverasiz-da. Uyimiz Jahongirzon aytadi. So'rayman-da, nima qildi onam o'sha paytda? Ukam Jahongirzon aytadi. Zinadan chiqib kelyotgan edim deydi. Balkonimiz bor-da, balkondan zinadan chiqib kelyotgan edim. Men bu yoqdan chiqib qoldim-da, onamga telefon qilgan ekanlar deydi. Bir-birimizni quchoqlab 2 soat yig'ladik deydilar. Men shu uchun butun umrimni bag'ishlaganman. Bilasizmi, kimyo faniga qiziqishimga ham sabab shu edi o'zi aslida. 5-sinfda o'tirar ekanman. Akam 8-sinfda o'qirdilar. Akam kelib qoldilar Olimpiadadan yutib. Bizni diyorda, bizni mahallada, qishlog'imizda ilm fanni yaxshi o'qiydigan birorta akalarini, opalarini, ukalarini bilmayman. Yo'q edi o'sha payt. Bitta kuchli ustozimiz bo'lardi. Hamma shu odamga qarab intilardi. Biz ham o'sha odamga qarab intilganmiz. Ustozimiz ismlari Zoir Ishonqulov, xalq ma'rif aloqchisi, shohrat medali sohibi, ko'p yutuqlarga erishgan, boshqa viloyatlardan ularni odamlar qidirib kelardi. Akajon ular ta'lim olardi. Akam Olimpiadaga ketdilar. Kutib turibmiz endi. Uyda svet yo'q, chiroq o'chib qolgan. Qorong'ida o'tiribmiz. Hamma kutib turdi butun qarindoshlardan. Nima bo'lar ekan? Akam keldilar. Birinchi o'rinda olib kelgan Olimpiadada. Onajonim shunday quchoqlab yig'laganlardi. Men 5-sinf bolaman, o'zimga o'zim aytganman. Nahot men shu ishni qila olmayman. Jonim fido, men shu ishni qilaman, ota-onam meni deb men shu quvonch ko'zlarini to'kadi inshaalloh. Bu ish ko'p bo'ldi. Juda ko'p bo'ldi. Olimpiadani yutib keldim. Milliy universitetga kirdim. Imtiyozli ravishda imtihonsiz kirdim. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, birorta davlat imtihonlarida men imtihon topshirmaganman. 9-sinfda diplomim sababli imtiyozli ravishda akademik litseyga kirganman. Keyin Milliy universitetga imtiyozli ravishda kimyo fakultetiga kirdim. Keyin bu yoqqa yana olimpiadalar bilan hayotim davom etib ketdi. Birinchi kursda o'qir ekanman, ustozim keldilarda, organik kimyo kafedrasi mudiri Toji Muhammedov, Habibulla Sayfullayevich. Uzoqdan tanirdim, chunki xalqaro olimpiadalar terma jamoasini shakllantirishda ularning hissalari juda katta edi o'sha paytda. Keldilarda Doniyorjon bolam, olimpiadada pishgansan, bitta taklif bor. Nima ustoz? Yaqinda talabalar o'rtasida kimyo fan olimpiadasi bo'ladi. Bu milliy universitetning ichki olimpiadasi, qatnashasanmi? Endi qatnashib urib pishib ketganmanki, qatnashaman dedim. Faqat aytdilar, bitta yomon tomoni bor. Bu olimpiadada faqat birinchi kurslar emas, ikkilar ham qatnashadi, uchlar ham qatnashadi, to'rtlar ham qatnashadi dedilar. O'ylanib qoldim, yo'q deyishga xijolatsiz endi. O'ylanib qoldim, ustoz ertaga aytaman dedim. Borib o'zimga o'zim aytaman-da. Agar o'rin ololmasam, chunki imtihonda 4-chi kursda dasturi ham tushadi, masallari ham, mavzulari ham 4-chi kursda o'tiladigan mavzular ham tushadi. Ololmay qolsam, ota-onam men haqimda biror marta 2-chi o'rinni oldi degan gap eshitishmadi. Nima bo'lar ekan? Keyin ichimda bir narsa uyg'ondida aytdiki, har doim olimpiadadan charchadim dirding, zerikdim dirding, endi ko'rsatchi degan deb bir narsa bo'ladi-ku. Shu bordim ustoz qatnashaman dedim.
barakalla dedilar, maqtadilar da qatnashdilar. Oradan bir haftadan keyin olimpiada boshlandi. Juda oson bo'ldi, chunki Mendeleyev olimpiadasining 6 saviyasini solishtirsangiz bilinadigan darajada 400 ballik olimpiada, 4 ta bosqich, 100 ball, 100 ball, 100 ball. Endi 360 ball olganman. İkinci o'rindagi kishi talaba mendan 120 ball orqada edi. Shunaqa bir anaqa bo'ldiki, keyingi pilla poyalarda qo'rqmasdan qadam bosishimga zamin bo'ldi bu. Respublika olimpiadasi bo'lish kerak edi. Bundan oldim, endi respublika kutib turibdi. Respublika hayajonli, qo'rqinchliroq, qanaqadir qiyinroq. Chunki bu yerda men birinchi o'rinda olganman. Ustoz aytdilarki, endi butun respublikada kimyo faniga aloqasi bo'lgan hamma keladi. Birinchi o'rinda olganlar keladi, endi o'zing ko'rsatasan. Olimpiada bo'ldi, unda ham birinchi o'rinda oldim. Unda mendan keyingi ikkinchi o'rin olgan o'quvchi 87 ball orqada o'qib ketgan edi. Ya'ni O'zbekistonda respublika olimpiadasi, talabalar o'rtasida o'tkazilayotgan respublika olimpiadasi. Juda nufuzli olimpiada. Çünkü bunun muqobili yok. O'zbekistonda bitta nufuzli olimpiada kimyo fani bo'yicha talabalar o'rtasida birinchi o'rinni oldim. Oliy ta'lim vaziri o'sha paytda Hodiyev edilar. Vazirning imzosi bilan birinchi darajali diplom berishgan. Juda xursand bo'lganman. Bu hol ikkinchi kursda takrorlandi. Xuddi shu holat. Yana shu juda 100 ballab oldinga o'tib ketardim. 3-chi holat, 3-chi kursda yana takrorlandi. 3 marta respublika chempioni bo'ldim. 4-chi kursda qatnashaman deb tursam, ustozlar aytdi, insofing yo'q ekan sani. Har yili olaverasan. Biroq shogirding yo'qmi dedilar. 3-chi kursda o'qiydigan Islombek degan ukamiz bor edi. Ularni qatnashtirdim, 3-chi o'rinni oldi. Shunaqa, shu bilan ko'p muvaffaqiyatlarga erishdik. O'zmu nomidagi stipendiyani 4 yil oldim shekilli. 1-chi kursdan 4-chi kursgacha. O'zi 5 yillik stipendiya olaman. O'zmu nomidagi stipendiya, keyin Mirzolibek stipendiyasini oldim. Keyin 2015-yilda O'zbekiston belgisi ko'krak nishonini olganman. Talabalikda ham boy bo'lgan ekansiz. Talabalikda Alloh taolo faqirlik bilan qiynamagan. Pulim rosa ko'p bo'lgan. Juda ko'p pul topardim. Pulni hech o'ylamasdim. Rosa ko'p pul kelardi. Pul haqida hech ham g'am qilmaganman. O'ylab qarasam, hayotim orqasiga qarasam, 9-sinfdan boshlab pul haqida g'am qilmaganman. Hattoki litseyda o'qib yurgan 1-chi kursligimda 10 o'quvchim bo'lardi. Ustozim, "Men o'zing o'qita bergan, tayyor bo'lib qolding" deb o'quvchi berganlar. 10 o'quvchi ko'payib, ko'p bo'lib ketgan. Uni litseyda 1-chi kursda dars o'tish boshlaganman. Alloh taolo ko'p ne'matlar bergan. Bunda ota-onamning, ustozlarim xizmati ketdi. O'zim haqimda qisqacha shu. Hozirgi kunda ta'lim berish bilan ustozlarga, abituriyentlarga ta'lim berish bilan ovoraman. Loyihamizni ko'pchilikka yetib borishida bizga yelkadosh bo'ling. Ko'rsatuvni do'stlaringizga, yaqinlaringizga tavsiya eting. YouTube algoritmiga muvofiq izohlar va layklar videoni ko'pchilikka yetib borishida xizmat qiladi. Biz loyihamizni ko'pchilikka yetib borishini istaymiz. Ko'rsatuvdan oldin jamoa 8 ma'lumot yig'ibdi. Bitta ma'lumot men uchun qiziqarli tuyuldi, to'g'risi. Qo'lba ta'lim markazida hozir ayni paytda 800 yaqin bola o'qiydi va siz u joyni asoschisiz. Men ko'p aytadigan gapim bor edi, men doim buni ibrat o'laroq aytardim. Ya'ni qanaqa hamma yashashim uchun 1000 dollar o'rtacha yetadi. Men shuncha oylik olaman dedim. Keyin siz oyligini eshitib, endi bu gapni aytmaydigan bo'ldim. Qarang, bitta joyda asoschisi shuncha pul aylantira oladi. Ya'ni qo'lida puli bor odam, lekin o'rtacha eshitishim bo'yicha 2.5 million atrofida oylik olar ekansiz. Bu qanaqa qilib men tushunmadim. Ya'ni shu pul yetadimi bitta inson uchun? Ya'ni men aroz hayron qoldim shu narsaga. Nima uchun buni qilishingiz? Yani sizde imkoniyat bor-ku, nima uchun sarf xarajat qilmaysiz, nima uchun dag'illama uylar solmaysiz, nima uchun eng zo'r mashinada yurmaysiz? Nima sizni to'sadi shu narsadan? Bilasizmi nima? Rostdan ham shunaqa 2.5 million oylik chiqazib berishadi. Aslida chiqazib berishadimi? Yo'q. Qarang, masalan, o'zim xohlaymanda, mana shunaqadan ortiq bo'lmasin. Ko'pi ko'pda o'zi aslida. Agar xohlasam, eng so'nggi rusumdagi mashinalarni olish imkoniyatim bor. Alhamdulillah, uyim bor, mashinam bor. Yaxshi sharoitda yashaymiz. Hammasi joyida. Bu hol bilasizmi, menda biror marta faqirlik bilan Alloh taolodan panoh so'raymiz faqirlikdan. Faqirlik bilan sinamadi. Har doim pulim ko'p bo'ldi, har doim qanaqadir pulga e'tiborim rosa kamayib ketdi. Bir voqea bo'ldi yaqinda, aytib beraymi? Shunaqa men o'zimga o'zim kulgim keladi. Shunaqa holatga tushdimmi deyman-da. Uydan chiqayotganda pul olib chiqish esimdan chiqib qoladi ba'zan. Bemalol yuraveraman-da. Pul haqida hech g'am qilmayman. Keyin dars o'tib chiqdim. Avtoturargohda mashinam turgan edi. Tushdimda.
Maşinani yurgizib chiqaman desam, qarorimiz bor endi. Ularga avtoturargoh haqqini berib ketish kerak. Oynani ochdimda hozir 1 minut deb cho'ntakdan qaradim, pul yo'q. Uzr, pulim qolib ketdi tepada. Kengal beramadim. Doniyorjon senda qolib ketmaydi, ketib olib olam dedi, ketdim. Ertasi kuni dars o'tdim, chiqdim. Tushda meni turibdilar. Qarasam yana pul yo'qdi. Shu xijolatmanda hech pul haqida o'ylamaydigan bo'lib qoldimda. O'sha 2,5 million bemalol yetadi. Lekin qo'shimcha sarf xarajatlar chiqib qolsa bemalol ola olaman, xohlaganimcha ishlata olaman. Bunda muammo yo'q. Lekin imkon qadar kam ishlatishga harakat qilaman. Harakat ham qilmayman, o'zi tabiiy kundalik hayotim shunaqa. Doim shunaqa bo'laveradi. Shunda bir narsa esimga kelaveradi. Bu ustozlarni qilgan nasihatlari va ilm olaman, ilm beraman deb yo'lga chiqar ekanman. Shu moliyaviy erkin bo'lib, pul haqida o'ylamay qolishimga sabab bo'lgan bir voqea bor. Shuni o'qiganimdan hayotim burilgan va mol dunyo haqida o'ylamay qo'yganman. Jaloliddin Rumiy hazratlari aytadi. Buni Taxonaviy rahmatullohi alayhdan kitoblarini eshitganmiz. Aytadilar, bolam, mol dunyo soyaga o'xshaydi. Soyagaki ehtiyot bo'l, qalbingga kirgizib qo'yma. Agar ortingdan quyosh chiqib turgan bo'lsa, sen quyoshga qarab emas, bu yoqqa qarab ketayotgan bo'lsang, ya'ni mol dunyoning orqasidan yugurayotgan bo'lsang, quyosh orqada, soya oldinga tushib oladi va soyaning orqasidan yurib ketaverasan. Hech qachon yeta olmaysan, hech qachon. Ortingga o'g'iril, quyoshga qara. Maqsadingni, niyatingni xolis qil, Alloh tomonga yuzlan. Endi nima bo'ladi? Quyoshga qarab yuraverasiz, soya hech qachon tark etmaydi. İlim yo'liga kirar ekanman, Alloh taolo hech qachon moddiy mablag' bilan qiynamadi. Va shuni davomida eshitganman. Bir voqea bor. Harakat qilaman, ustozlarga yetish qiyin. Qosim ibn Muhammad hazratlari rahmatullohi alayhi adashmasam, ismlarda adashmayotgan bo'lsam, shu zot bo'lardilar. Juda faqih, katta olim edilar. Lekin juda faqir yashar ekanlar. O'sha zamonda bir joy hokimi hokim deb aytadigan bo'lsak, masalan, viloyat hokimi deganda bir katta zot, u zotni eshitib, farzandini ularga ta'lim berish uchun yuborish uchun borar ekanlardi. Bir chemadan tillo, zebuzar, hamma narsa olishar ekanda yo'lda ketar ekan. Yo'lda ketib o'ylar ekan. Qosim hazratlari hech ham bunaqa katta ehson olmagan bo'lsalar kerak hadiya deb ketar ekanlardi. Yo'lda borar ekanlar, borsalar, hazrat sochlarini sartaroshga oldirib turibdilar. Yoniga borib assalomu alaykum desa, qaramabdilar. Bu yoqqa qarabdilar, sochlarini bu yoqqa olibdilar. Bu yoqqa kelib assalomu alaykum desa, bu yoqqa sochlarini olgan, bu yoqqa qarab turibdilar. Endi shu katta og'ir chamadanni kutib-kutib charchadim deydilar o'sha kishi. Hazrat sochlarini oldirib bo'lgandan keyin salomlashdim, kelganim aytdimda, hazrat, bu hadiya olib ketdim sizga deb berdim deydilar. Hadiya menga kerak emas. Men o'zim endi taxminan misol aytayapman-da. 20 so'm oylik olaman bu yerda. Bu 20 so'm oyligim 17 kunga ayolimni, farzandlarimni boqishga yetadi. Bugun menga masalan 2 so'm ketadi. Qolgan 18 so'mini nima qilaman deb g'am qilaman. Sen puling kerakmasdir kelganlarda. Yo'q hazrat, chin dildan olib keldim, shuni oling desalar, yo'q. Agar juda ehson qilmoqchi bo'lsang, bor, ana u o'qiyotgan talabalarga berdir ekanlar. Hazrat o'zi beringsa yo'q, meni aralashtirma, o'zing berdir ekanlar. Agar bunga harom aralashgan bo'lsa, meni shirk qilsa, o'zing berdir ekanlarda. Rosa iltimos qilibdilar. Olmabdilar. Jahli chiqib turib ketibdilarda. Keyin yo'lda ketar ekanlar, yo'q, baribir shu hazratni olib keldim, hadiya qilib ketay deb. Shunda chiqsa, kovushlari turgan ekanda. Kovushlarning ustiga bir chemadan zebuzarni to'kibdilarda, ketardilar. Hazrat chiqib bunda qarasi kovush yo'q. Kovushni qidirar ekanlar. Shogirdlar ki, bunda tillalarni ochib, ustoz bu yoqdagi, ha, bu yoqdan bunda tillalarni qoqib ketyapti ekanlar. Bir kishi qarab turgan ekan. Shunchalik mol dunyoga e'tiborsiz bo'lib, mol dunyoni nariga surib qo'yib, Alloh deysha mumkin ekan deb turgan ekanlar. Hazrat yonlarida o'tib, ha, aziz, Abu zot nega bu mol dunyoga buncha befarq deysan-a degan ekanlar. Valiylar qalblarini ba'zi narsalarni biladilar-da. Aytgan ekanlar. Yo aziz, agar biz Alloh demaganimizda, ilmning orqasidan yugurmaganimizda, mol dunyoni bunchalik surib qo'ymaganimizda edi, holimiz xarob bo'lardi. Shu ishlarni qildik, shuncha mol dunyolar kelib qovushimizga sajda qilib, qovushimizni o'payapti degan ekanlar-da.
Şularını eşitmen de eytemen ki biz onları derecat etmezmiz. Lekin Alloh taolo qalbimga mol dunyoni kirgizmaganini xursand bo'laman. Baza qilib yashayman. 2,5 million bemalol yetadi. Ba'zan yetmay qolsa olishga imkoniyatim borligini aniq bilaman. Hech g'am qilmayman, maza qilib yashayman. Aka, menda de savol bor, ya'ni bugun sizga erishgan yutuqlaringizni ko'rib va umumiy oilangiz haqida eshitib menda savol tug'iladi. Nima uchun bizda yoshlar muvaffaqiyatga erisha olmaydi? Bizda muammo nimada? Ta'limdami? Qanaqa muammo borki biz hamma yoshlarni xuddi shunaqa tarbiya qila olmaymiz, ulardan yetuk insonlar chiqara olmaymiz, dunyoni o'zgartira oladigan startaplar chiqara olmaymiz. Muammoimiz nimada? Muammolar haqida gapirishni o'zi aslida yomon ko'raman. Muammo haqida gapirar ekansiz yechim bilan kelish kerak. Lekin muammolar ko'pdi, juda ko'p. Yechimli narsalar haqida gaplashaylik endi. Bo'ldi. Xudo xolos harakat qilamanki, men o'zim haqimda gapirib bera qolay. Chunki biz bitta oilada 3ta farzandimiz, qiz farzandi yo'q. Uchalamiz ham akam Belarusdan yetib kelganlar. Men Bakudan yetib keldim. Ukajonim Qozog'istondan, Astanadan yetib kelib, farmatsevtikaga imtihonsiz kirganlar. Uchalamiz ham kimyodan chempion bo'ldik. Meni ko'rgan odam so'raydi, "Dadang kimyogarmi? Onang kimyogarmi?" Yo'q. Onam ingliz tili o'qituvchisi. Dadam texnolog. Bizga ota-onamizning tarbiyasi mana shu marralarga yetib kelishimiz sababchi bo'ldi. Aslida birinchi muammodan boshlaylik, ota-onalarda. Farzandiga e'tibor bermay qo'yishdi. Bir kunda bir soat e'tibor berishganda edi, aytganingizdek startaplar chiqayotgan bo'lardi. Hech bo'lmasa bir soat, 24 soatning ichida bir soat. 12 minut, 13 minut ham ajratishmayapti. Men ota-onam haqida gapiray. Chunki o'zim ota-onaman, otaman, farzandim bor. Bittasi 4 yosh, bittasi 1,5 yosh. Hali ularni tarbiyalab, natijalar qilmadim. Xalqqa taqdim qilmadim. Mendan o'rnak oling deya olmayman ota-onalarga. Lekin aytamanki, muhtaram, qadrli millat ota-onalari, eshiting, ota-onamdan ibrat oling. Shunaqa qiling, albatta farzandlaringiz millatni yetaklaydigan bo'ladi, inshaalloh. Ota-onam bilasizmi nimalar qilishgan? Bizni deb ko'p narsalardan kechishgan. Juda ko'p narsalar. Televizor ko'rishmagan. Telefon ishlatishmagan, ko'p pul sarflatishmasdi. Yoshligimda ajib voqealar sodir bo'lgan, ajib. 5-sinf edim. Hozir o'ylayotgandirsiz, bu Doniyor, Doniyor aka yoki Doniyor ko'p muvaffaqiyatlarga erishdi. Yoshligidan kuchli bo'lgan bo'lsa kerak deb o'ylarsiz, o'ylashingiz mumkin. Ota-onam menga ko'p e'tibor qildi. Maktabga bordim, sinfimda kuchli edim. 4-sinfgacha yaxshi o'qirdim, chiroyli yozardim, tez o'qirdim. Lekin uyga kelsam eng sifatsiz farzand bo'lib qolardim. Akam juda geni, intellektual, ukam gaplari o'tkir, daqiq, lekin hech narsani bilmaymanda. Keyin bir kun akamga aytdilarki, "Dadajonim, ilmni asli kimyo, ilmni asli biologiya, ilmni asli fizika, matematika. Qolganlar hunar bo'lam. Buni o'rgan, shu bilan davlat rivojlanadi, o'zing rivojlansang hammasanga erishadi." Deganlarda akamga aytdilarki, "Ukangga ham o'rgatasan." 5-sinfman hali. Yosh bolaman. Matematikani yaxshi bilmayman. Kimyo endi bilas qanaqa qiyin fanligini. Akajonim boshladilar ta'lim berishdi. Chunki 8-sinfda ustozimdan ta'lim olib kelardilar, ancha yaxshi bilardilar. Dastlabki tushunchalarni berish boshlaganlar. Birinchi matematika o'tadi. Esimdan hech chiqmaydi. Tushuntirib turgandilar. 1 taqsim 2 plus 2 taqsim 3. Rosa tushuntirdilar-da. Umuman tushunmadim. Aka tushunmadim. Yana tushundirdilar, tushunmadim. Bir 5 marta tushuntirdilar. Xolam kelib qoldilar uyga. Onam bilan gaplashib turibdilar. Xolam tushunib oldilar-da. Tushuntiraverganlardan tushuntiraverganlar, xolam tushunib oldilar. Xolam matematik emas, bu sohada hech aloqasi yo'q. Keyin xolajonim tushuntirishga qo'shilib ketdilar. Siqilib ketdim. Akamga aytdim, baribir tushunmadim. Akam aytdilar, "Bori, mohiyatini ham tushunmading" deb ketdilar. Xafa bo'ldim. Dadam eshitdi bu gapni, onam eshitdilar, siqildilar. Nimaga Doniyorimiz bunaqa? Bir kun uyga kirar ekanman, eshikni ochib kiraman, o'zi gap poylash xarakterimda yo'q. Gap men haqimda ketadigan eshitib qoldim. Dadam bilan onam yig'lashtirardilar. Dadajonim aytardilar, "Bu Doniyoring nima qilamiz? Akasi zo'r o'qiydi, ukasi ancha o'tkir, xudo xolisi yaxshi bo'lib ketadi, yosh bola bo'lsa ham. Buningni akasi o'qiyotgan iqtidorli bolalar maktabiga o'qishga kirgizishimiz kerak." Onam aytadilar, "A yo'q, u yoqda imtihon qabul, imtihon bilan oladik. Biologiyadan, ya'ni botanikadan, matematikadan ona tilini imtihon. Buningiz o'ta olmaydi." Dadam aytdilarki, "Endi eplaysan. Botanikani bugundan boshlab o'qitasan." Eshitgan men, sekin chiqib ketdim.
Onam çağırdılar da Doniyorjon kel botanika o'qiymiz dedilar da. Birinchi mavsum berdilar. O'qib tur men so'rayman dedilar. Mana ona shunaqa bo'ladi da. O'zi umuman boshqa soha. Lekin botanikani men bilan qo'shib o'qiydilar. Onajonim botanikani o'qishni boshladilar. Botanika kitobini o'zlari o'qib qo'yganlar, menga o'qidilar. O'qidim, hech narsa esimda qolmadi. Umuman tushunmadim. Aytib berdilar, aytib bera olmadim. Keyin onam nima qilsam ekan dedilar-da, ertak qilib o'qib berishni boshladilar. Aniq esimda, quloqimda hali ham jaranglab turadi bu narsalar. Dunyodagi eng yirik gul Rafflesia arnoldi deb ataladi. U 1818-yilda kashf qilingan. Sumatra orollarida topilgan. Mana shunaqa ketaveradi. Keyin eshitganimni gapirib berishni sal bal o'rgandim. Lekin baribir bo'lmadi. 4 ta mavzu o'qidim, 5 ta mavzu o'qidim, birinchi esimdan chiqib qoladi. Imtihonga kam vaqt qolgan. Bir kun kirdim, onajonim xonalariga kirsam, onajonim duo qilib turardilar-da. Duolarining mazmuni mana shunaqa edi. Buni umrimni oxirigacha unutmayman-da. Aytardilar: "Yo Robbi, yo Robbi. Akasi zo'r o'qiydi. Doniyorjonimni ilmini ziyoda qil. Bu ketishda ummatdan orqada qolib ketadi-dirdilar. Ummatdan orqada qolib ketadi. Hammani orqa oyoq bo'lib ketmasin. İlmini ziyoda qildirdilar." Shunaqa narsalar bo'lgan. Chiqib ketdim. Ko'zlarim, yoshlarim kelib ketdi-da. Bir kun o'tdi. Shunda kitob o'qsam tushunayapman Temur aka. Har qanaqa masalan shunda o'qib yetib ketyapman-da. Onam duosi katta narsa-da. O'sha teng kasrlarni akam yarimta tushuntirsa oladigan bo'lib qoldim. O'sha bilasiz nimalar bo'ldi. Hech kim menga ayta olmay qoldi. O'sha sizga boya aytib bergan muvaffaqiyatlarim hammasi qayerdan kelganini bildingiz shekilli. Bu men zo'rligimdan emas. Ota-onam shunaqa narsalar berdiki, hech kim yeta olmay qoldi. Allohga hamdlar bo'lsin. Hozir bugungi suhbatda balki menda ba'zi yaxshi narsalarni ko'rarsiz. Yutuqlarimni ko'rarsiz-da, o'ylarsiz, bu Doniyorga nimalar qildi ekan. Yo'q. Nima ko'rsangiz, otamdan, onamdan, ustozlarimdan. Nima yomonni, men shuncha yomonni ko'rsangiz ham, hammasi o'zimning nafsimni dangasaligidan. Mana shunaqa. Ota-onam ilmga qattiq qiziqtirishdi. İlimni qalbimga joylab qo'ydiki, hech ajralmaydigan bo'lib qoldi. Qarang, men iqtidorli bolalar maktabiga borishim kerak. 7-sinf men katta bola bo'lib qolganman. Masofa uzoq, 15 km. 4 km ga piyoda boramiz. Keyin yo'g'iga taksi bilan ketishimiz kerak. 50 so'm taksi narxi. Boraman, taksi bor, piyoda ketaman. Yo'lda ketar ekanman, Jahongirjon ukam biladi. Yo'lda poyiz yo'l bordi, anaqa bilasiz-ku, tasavvur qildingiz-a. Bu yerda o'zim ketyapman, ertalab vaqtlik chiqib ketaman. O'zim kimyodagi bitta mavzuni aytib ketaveraman-da. Bu men aqlliligimdan emas, ilm qalbimga joylanib qolganligidan-da. Bitta joy esimdan chiqib qolsa, shunda to'xtayman, papkamni qo'yaman, ochaman, qarayman. Qarasam shu joy. Takrorlayman, yana ketaveraman. Boraman, taksi turgan yo o'rtog'im bilan, yo o'zim ketaman. O'rtog'im aytardi: "Puling bor ekan-ku, taksida ketsang bo'lmaydimi?" Men unga aytardim: "Ota-onamning og'irligi tushmasin." Aniq esimda, hozir bu videoni ko'rayotgan o'rtoqlarim bo'lsa aytadi, tasdiqlashadi inshaalloh. Nizomiddin degan o'rtog'imga aytardim: "Nizomiddin, agar bu taksilardan orttirib pul yig'sam, bir bloknot olaman. Bu bloknotimga fizikadagi formulalarning hammasini yozib chiqaman. Ximiyadagi formulalarning eng kerakligini yozaman, esimdan chiqmaydi. Men yo'lda piyoda yurar ekanman, eslab qolaman dedim-da. Bitta bloknot uchun pul yig'ishga harakat qilardim. Bu o'zimni aqlimdan emas, yosh bo'laman, bunaqa aql menga kelmaydi. Ota-onam katta narsa bergan menga. Dadajonim, onam haqida aytdim-ku, dadajonimning qilgan xizmatlarini tasavvur qila olmaysiz. Dadajonim bizga yoshligimizda ko'p narsalar berganlar. Har kun 2 yoshimdan 5 yoshimgacha bil o tark, birorta kun tark etmasdan ertaga aytib berganlar. Ba'zan bo'lib qolgandir tark, men eslolmayman. Har kun yangi ertaga aytardilar. Har kun, tasavvur qila olasizmi, 3 yil buncha ertak kitob yo'q deb o'ylayman. Keyin katta bo'ldik. Bu ertaklar shunaqa ser mazmun edi. Tasavvurimizni juda boyitardi. Katta bo'ldik. Kitob o'qish o'rgandik. Ertak kitoblarni ko'ra boshladik-da. Birorta ertaklarni kitobdan topa olmadim. Dadajonim har birini to'qib berganlar. Har birini o'zimga moslab, ukamga, akamga moslab to'qib berganlar. Yosh bola bilasiz-ku, ko'p savol beradi. Dadamga ko'p savol berardik. Shuna qiynab tashaganimni hozir eslayman-da. Bu nima? Nima uchun? Nimaga bunaqa?
ninasini ko'rib qolsam, qanoti nega to'rtta buni? Nega tez uchadi? Nega bunaqa durardim-da? Dadajonim birortasini erinmasdan to'xtab tur bolam keyin nima keldir. Qarindoshlarimiz rosa ko'p xafa bo'lishgan dadamni. Uyga mehmon kelgan, beodoblarcha dadam oldiga borib so'rardim. Yosh bo'laman-da. 3 yoshmi, 4 yoshmi? Dadajon mana bu nima desam, mehmonni unutib menga gapirib ketardilar. Akamga gapirib ketardi. To'xtatsiz o'sha katta odamga gapirganday ta'lim berardilar. Dadamni, ota-onamni mehnati bilan qalbimizga ilm kirdi va bizni to'xtatmadi ilm. Uxlamasdik. Rosa ko'p mehnat qilardik. Kimyo faniga qiziqib qoldim, olimpiadalarni yutdim, bu haqda gapirib berdim-ku. Xalqaro olimpiadaga tayyorlanish jarayonim haqida gapirib beray. Akajonim birinchi ustozim, ko'p narsa o'rgatganlardi. Bir kun keldilar, Doniyor, qayerga tayyorlanayotgan esingdan chiqib ketmadimi? Yo'q, aka, necha soat dars qilyapsan? 1 soat dedi. 8 soat dedim, maqtanib. Chunki olimpiadadan yutganim uchun darslardan ozod qilishardi. Maktablardan, litseylardan ozod bo'lardim. Darslarga ham borardim, muhim darslarga ozod qilishardi. Akam aytdilarki, bo'lmagan gap dedilar. Mana telefon olib keldim bugun senga, 12:02 telefon. SIM kartasini oldilarda, SIM karta qo'ymaysan dedilarda, shunda batareykasi tiqib berdilarda. Mana bu sekundamer dars qilishga o'tirasan, sekundamer yoqasan. Xayolingni kimdir chalg'itsa, pauzani bosib chalg'i olasan. Onam chaqirsa, ayajonim bilan gaplashib kelasan. O'zing xayol sursang, xayol surib kelasan. Pauzani bosib, keyin kelasanda playni bosib yana davom ettirasan. Shunaqa qildim, 1,5 soat dars chiqdi. Akam rosa o'rsatdilar, shuni dars qilish. O'sha ishlarni davom ettirib 8 soatlik rejimga o'tdik. Ko'p mehnat qilardik. Bir kun uxlab qoldim. 8 soat dars qilaman degan niyat bilan uyg'onganman, uxlab qoldim. Kvartirada yashayman. Onajonim meni kvartiraga chiqazib yuborgan. Ukam bilan kvartiraga chiqib ketganmiz. Akam Toshkentda, Toshkent tibbiyot akademiyasida o'qiydilar. Akademik litseyga uyimiz yaqin. Qatnasam bo'ladi. Onam aytardilar, "Bolam, uyda o'tirma. Uyda o'tirsang ish buyurib qo'yaman." Sen ilm olishing kerak, ketdirdilar-da. Jahongirjon bilan birga o'tirib dars qilardik. Bir kun uxlab qoldim. 1-4 soat dars qilganman. O'zimga o'zim aytdim, "Doniyor, bugun litseyga bormaysan. Kim ursa ursin. Kecha uxlab qolganing haqqini chiqazasan" deb 22 soat dars qilganman. 22 soat. Qolgan 2 soati ovqatlanishga, boshqa ishlarga ketgan. Uxlashga biroz. 22 soat dars qilganman. Ko'p mehnat qildik. Alloh taolo bu mehnatlarimizni qiyomat ajrini inshaalloh Allohdan kutaman. Alloh savobini beradi deb o'ylayman. Allohning fazli, mehribonchiligi bilan mana shu narsalarga erishdik. Bu millatdan ta'lim ko'tarilganligi asosiy sabab ota-onalar e'tibor bermay qo'ygan. Birinchi muammo ota-onalarda. Birinchisi. Berishganda edi, yoshligidan ta'limni qalbiga joylashganda edi, bunaqa bo'lmasdi. Osmondagi bolalar. Osmondagi bolalar. Axborot hamkori kun.uz. Bir ota-ona savol bersa, masalan, farzandimga kimyo yoki biologiya nima uchun o'rgatishim kerak? Bugun iqtisod birinchi o'rinda o'tirgan bir paytda, boshqa bir fanlarni o'rgansa bo'lmaydimi? Ertaga faqat kimyodan o'qituvchilik qiladimi yoki biologiyadan o'qituvchilik qiladimi? Yoki bugun kimyo yoki biologiyani o'rganayotganlar ko'rsak, juda ko'pchiligi universitetga kirishlik uchun o'rganyapti. Ya'ni siz tushuntirib bera olasizmi, ya'ni kimyo va biologiyani nima uchun biz o'rganishimiz shart? Ha, bu juda katta mavzu. Imom Shofiy rahmatullohi alayhi aytgan ekanlarda, ilm ikkitadir. Biri din ilmi, ikkinchisi tib ilmi. Boshqa qolgan hammasi kasb hunar deganlar. Ilm bu. Masalan, tib ilmi deganda faqat tibbiyot tushunilmaydi. Tibbiyot tarkibida kimyo, biologiya, fizika, matematika hammasini mukammal o'rganish kerak. Ota-onam shunday qilishdiki, mani shunaqa ilmga qiziqtirishdiki, hozir mani miyamda shunday chambarchas bo'lib ketganki, kimyo, biologiyalar bir-biriga mana shunaqa bog'lanib ketgan. Orasidagi chegaralarni ba'zan topolmay qoldim. Fizikalar orasida to'siqlar yopilib ketgandek go'yo. Nima uchun o'rganish kerak? O'zi asl nima uchun o'rganmayotganligini aytaylik. Nima uchun o'rganmayapti? O'zlariga lider topisha olmayapti. Kimdirlarga qarab havas qilisha olmayapti. Hozir butun O'zbekiston ijtimoiy atmosferasini biznesmenlar, tadbirkorlar va shu ijtimoiy tarmoq haqida-da yana shunaqalar egallab oldi
va hamma shularga orzu qilishni boshladi. Hayotda yengil tarafiga qarashga o'tib olishdi. Biz uni qilmadik. Tadbirkor bo'lish imkoniyatlarim bor edi, pulim ko'p edi, chunki u pullarni tadbirkorlikka sarflasam ko'p hissa qilib qaytarish imkoniyatim bor edi. Ilmga umrimni bag'ishladim. Ko'p pul kela boshladi, hech kambag'al bo'lmadim. Shu kumerlar yetishmayotganda o'qimay qo'yishdi. Shuni oqibatda qarang nimalar bo'ladi. 15 yildan beri dars o'taman. Ko'p vaqt o'tdi. Har doim o'quvchilar menga keladi va aytadiki, "Ustoz, men Toshkent tibbiyot akademiyasiga o'qishga kiraman yoki stomatologiyaga kiraman yoki farmatsevtikaga kiraman." Shunaqa baland parvoz gaplar. Bilim yetmaydi. Bir yil o'qisa ham ba'zi yetmay qoladigan holatlar bor. O'zi aslida bu haqda yana ota-onalarga bir murojaatim bor. Farzandini juda kech ta'limga berishadi. Shifokor bo'lish oson emas. Bir yil o'qib shifokor bo'lish mumkinmi? Mumkin emas. Mumkin emas. Ota-onalarga murojaatim shunaqaki, farzandingizni agar shifokor qilmoqchi bo'lsangiz, yetuk ummatni yetaklaydigan yoki dunyoda tengsiz shifokor bo'lishni xohlasangiz, mayli shifokor emas, xohlagan ilm fan sohibi bo'lishni xohlasangiz, vaqtliroq harakat qiling. Ota-onalar bilasiz nima qilishadi? Bizga farzandini yuborishadi, 11 sinf farzand. Sentyabr oyida keladi va biror marta so'ramaydi qanaqa o'qiydi. Aytadiki, shu berdik bo'ldi o'xsha kiradi. Yana biz ota-onalar yig'ilish qilib chaqirib turamiz. Har ikki oyda chaqirib turamiz, ba'zan kelishmaydi ham. Agar 9 sinfda berishganda edi, 3 yilda shunaqa mukammal o'rganib ilmni yaxshi ko'rib qolardi va tanlashga imkon bo'lardi. Ular 1 yilda keladi, meditsinani tanlaydi, tibbiyotni. Chunki biladiki, tibbiyotni amallab, samallab tugatsa doktor bo'ladi. Va doktorlikni mashhur, yaxshi kasb deb bilishadi. Bu yoqda o'qituvchilarning obro'yi tushgandan tushdi, tushgandan tushdi, o'qituvchi bo'lgisi kelmaydi. Chunki o'zi o'qituvchilarni maktabda hurmatsizlantirib, xor qilib katta bo'ldi. O'qituvchi bo'lgisi kelmaydi. Va o'qituvchilarimizning oyligi kamligini biladi, obro'yi baland emasligini biladi, hech kim mensimasligini biladi. Shuning oqibatida o'qituvchi bo'lgisi kelmaydi. 2018-yildan boshlab 3 ta ta'lim yo'nalishiga, keyin 5 ta ta'lim yo'nalishini tanlash imkoniyati bo'ldi oliy ta'lim muassasalarida. Undan avval bitta edi. Bitta tanlayotganda, voy baraka topkor, biliming, Toshkent tibbiyot akademiyasiga yetmas ekan. 1 yil o'qitdim. Biologiya fakultetiga topshirgan. Biz kam bo'lmadik ustoz bo'lib. Ustoz bo'lasan desa, ustoz, butun umr o'zimni doktor bo'lishim orzu qilganman deydi. Butun umr orzu qilgan bola 1 yil kelib o'qiydi. Endi umuman majburlasam noilojdan biologiya fakultetiga kiradi. Va qalb uyoqda. Hech narsa o'qimaydi. 4 yil umrini o'tkazadi, diplomdan o'qituvchilikdan boshqa narsaga foydalanib bo'lmaydi. Men o'zim Milliy universitetda kimyo fakultetini bakalavrni qizil diplomga bitirganman. To'liq 5 qizil. Magistratura hammasi 5 qip-qizil. 2 ta diplomim ham universitetda yotibdi. Men o'qituvchi bo'lib kam bo'lib qolmadim. Ustozlikdan shunaqa bir maza qildim, rohatlandim. Shunaqa ustozlik ilm men ko'tardiki, Kolba ta'lim markaziga borsangiz maza qilasiz. Xudo xolasi borsangiz bir mehmon qilaman. Shunaqa bir ajoyib muhit shakllandi. Ustozlarni hurmat qilish boshlandi. Bir siz bilan suhbatda aytgandim-ku. Bizda zo'r ajoyib muhit bor. Boshida maktabdan kelgan o'quvchilar o'zlari shu maktabda qilgan qilig'ini qilib ozgina o'tiradi. Bir haftadan keyin shogirdlarim bizga qilayotgan muomalani ko'radi. Ilm qanaqa qilsa yuqish kerakligini biladi-da. Doskada bo'r bilan yozamizdi. Yozayotgan paytim endi yozib o'chirmoqchi bo'lsam, yugurib turib o'chirish boshlaydi. Hattoki shu darajaga yetadiki, birinchi partada qizlar, o'g'il bolalar o'tiradi. Yugurib chiqayotganda 4 kishilab chiqib ketadigan paytlar bo'ladi. Loyihamizni ko'pchilikka yetib borishida bizga yelkadosh bo'ling. Ko'rsatuvni do'stlaringizga, yaqinlaringizga tavsiya eting. YouTube algoritmiga muvofiq izohlar va layklar videoni ko'pchilikka yetib borishida xizmat qiladi. Biz loyihamizni ko'pchilikka yetib borishini istaymiz. Men o'ylayman, masalan, kimyo nafaqat tibbiyotda, balki oddiy qishloq xo'jaligidan tortib, ya'ni istalgan sohada kerak bo'lgan bir narsa, lekin bizda bu soha bo'yicha yetukli ko'zga ko'ringan liderlar yo'q, birinchi o'rinda. Bunga targ'ib yo'q. Ommaviy bugun targ'ib boshqa bir narsalarga bo'lishi mumkin. Ya'ni ular ibratni boshqa joyda olyapti. Bugun yoshlar o'ylab qarasangiz,
bitta mashhur odamni ortidan ergashadi, uni 1 million obunachisi bor. Lekin bitta fan doktori, ikkisi yonma-yon kelsa fan doktori uyaladi. Chunki uni oldiga birov kelmaydi. Kelsa 10 ta, 20 ta ichida shogirdlari bo'lsa, haligi mashhur bilan ko'rishgandan keyin oldiga kelsa kerak. Bu aslida nima uchun ilmli odamlar bizda mashhur emas, bu haqida juda ko'p o'ylashimiz kerak. Aslida ularga ibrat ko'rsatishimiz kerak yoshlarga. Biz teskarisini qildik. Shunaqa. Aslida shu ham to'g'ri fikr. Qiziqishlarni shakllantirish haqida ko'p kitoblar o'qidik. Hozir haqiqatan aytganingizdek, qiziqish yo'q, kirmish, kirishmayapti. Odamlar namuna o'rnak namuna qilib ko'rsatilmayapti. Muammo katta muammo shunda. Biz shunga o'ylab bir reja qildikki, ukam bilan bunga katta ishlar qilindi. Qiziqishlar o'zi aslida 100% 100% shakllanadi. Atrof muhitga, jamiyatga qarab shakllanadi. Chunki biz qishloqning bir burchagida tug'ilgan 3 ta aka-uka, atrofida ota-onasi kimyogar bo'lmagan 3 ta aka shu zabardast kimyogar bo'lib yetishdi-ku. Ota-onam qiziqtirdi-ku. Qiziqtirsa bo'ladi. Yoki masalan, qiziqishlar shakllanishiga masalan misol keltiradigan bo'lsak, ukam bilan uyda suhbatlarda ko'p gaplashamiz bu narsalar. Qiziqishlar shakllanishi ko'rilsa, aytganingizdek, o'rnak namuna qilinsa keyin shakllanar ekan-da. Masalan, bizda kasblar bor. Tadbirkorlar yoki qaysidir kasb egalari qimmat oylik olishar, shularga qarab yuguraveradi. Qiziqadimi yo'qmi farqi yo'q, yuguraveradi. Masalan, osmon o'par binolari bo'lgan rivojlangan davlatlarda bir kasb bor. Binolarni oynasini yuvishadi. Juda katta oylik olishadi. Juda katta oylik. Buni alpinistlar bajarishadi. Va ba'zi bolalar yoshligidan shu alpinist bo'lsam va shu oylikni olsam deb harakat qiladi. Lekin endi o'zimiz diyorga qaytaylik. Siz bor farzandingizga aytsangiz, "Bolam, oyna yuvchi bo'lasanmi?" desiz, hayotda bo'lmaydi. Chunki u ko'rsatilmadi, bildirilmadi, yopiqligicha turibdi, hayotda bo'lmaydi. Shunga biz o'yladikki, bolalarni yoshligidan o'zgartirish kerak. Yoshligi ham 5-sinf emas, undan oldin, 1-sinf emas, undan oldin. Biz xususiy bog'chalarni tashkil qilamiz, ixtisoslashgan bog'chalar bo'ladi inshaalloh. U bog'chalar tabiiy yo'nalishga, biologiya, fizika, matematika, kimyoga ixtisoslashgan bo'ladi. U bog'chalarda ta'lim, odob, axloq, hamma narsa o'rgatiladi. Yana ko'cha tekish, daraxt ekish, gullarni parvarishlash, hammasi o'rgatiladi. Va ko'chatni ekib qo'yar ekan, hali bargi chiqmagan, guli chiqmagan, endi bahorni kutadi. Qachon chiqargan bu debdi. Chiqar ekan, ba'zi daraxtlar avval bargini chiqaradi, ba'zilar avval gullaydi. O'rganib, ko'rib, o'simlikka mehr qo'yish boshlaydi. Biz agar ekskursiyaga olib chiqsak, botanika bog'iga, hayvonot bog'iga yoki dala qo'y tabiat qo'yniga tabiatni yaxshi ko'rishni o'rgatmoqchimiz. Bu ishlarga xudo xolasi juda kam qoldi. Hali uzoq kelajak haqida gapirmayapman. Xudo xolasi yanvar oyigacha ko'p sonli, ko'p filialli bog'chalarimiz ochiladi. Xudo xolasi mehmonga chaqiramiz. Alloh taolo niyatlarimizga yetkizsa katta ishlarni plan qilganmiz. Xudo xolasi u bog'chani bitirib chiqqanlar maktabga o'tayotgan paytida tabiat haqida moddalarni ko'rib, turli rang-barang moddalarni qo'yib-qo'yib, ular haqida tasavvur paydo bo'lib boradi va 1-sinfga chiqqan paytida 7-sinf o'quvchilaridan kuchli bo'ladi. Dunyo qarashi, fikrlashi, tabiiy fanlarga qiziqish chiqadi. Bular o'zimizning xususiy maktablarda o'qiydi, xudo xolasi. Xususiy maktabimiz sentyabr oyida ochilishi rejalashtirilgan va u ham ko'p sonda Toshkentda turli tumanlarda ochilib, butun O'zbekiston qamrab olish niyat qilganmiz yaqin kelajakda. Shunaqa. Shu yo'nalishda, shu tartibda xudo xolisi qiziqishlarni shakllantirib, siz aytayotgan muammolarni bartaraf qilish niyatimiz bor. Bunga ko'p qolmadi deb o'ylayman. Men ishonaman, bular hammasi ijobiy hal bo'ladi. Lekin ta'limni tubdan bugun o'zgartirish uchun katta siyosiy iroda kerak. Katta siyosiy iroda kerak, bu bilan shunchaki qilish qiyin. Bu narsalarga juda oz qoldi. Men ishonaman, yaqin kelajakda, yaqin 1-2 yilda bu narsalarga erishamiz, xudo xolisi. Siz shu haqida gapiryapsiz, men bir narsani o'ylayapman. Kunlar keladi. Sizning maktabingiz bitiruvchilari Donor akam shu haqida o'ylagan ekan deb bu videoni ko'radi. Nima uchun biz doim ko'p aytganmiz, atayin videolarni Turkiya formatda olamiz. Doim maqsad qilganda bu loha haqida bu ijtimoiy loha. Ko'pchilik bizga pul ham taklif qiladi bu lohaga chiqishlik uchun, lekin hech qachon bu narsa bo'lmaydi. Ya'ni hech qachon bu lohaga biror pul bilan chiqa olmaydi. Va bu lohani biz doim pok saqlab kelmoqchimiz. Ya'ni faqat ilmli insonlarda olib chiqmoqchimiz bu lohaga. Nimagadir erishgan hayotda o'zini qiyinchiligi, mashaqqati bilan. Shuning uchun ham hozirdan Turkiya formatida yozamiz videolar. To'g'ri bilamiz,
qurilmalarimiz hali Turkiyani qo'llab-quvvatlamas. Lekin ishonaman, kelajakda bu narsa ko'riladi. Albatta. Albatta. Alloh rozi bo'lsin. Shu haqda gap ketar ekan, men xursand bo'lganim, shogirdlarimga ko'p aytganim bir gap bordi. Yaqinda bu suhbatdan oldingi uchrashuvda shogirdlarim olib keldim, xabaringiz bor. Shogirdlarimga aytaman. Osmondagi bolalar loyihasi bir ajoyib loyiha chiqdiki, Allohning fazli bilan shu Shavkatjon siz bilan suhbatlashdim. Shavkatjon bilan suhbatlashar ekanman, Shavkatjon aytdilarki, ko'p bizga tavsiyalar keladi. Men bu kishini chiqazing, bu kishini chiqazing, bir 4000 ga yaqin, 3000 ga yaqin odam bo'lib ketadi. Uni bittalab saralab topib, saralanganlar ichida yana saralab keyin chaqiramiz dedilar-da. Buni qanchalik og'ir mehnatligini men his qilaman. Siz bunga vaqt ajratib, pul ajratib, moliyalashtirib qilayotganingizdan xursand bo'ldik juda ham. Alloh taolo qilayotgan ishlaringizni barokatli qilsin. Ajrini ko'paytirib bersin. O'zbekistonda, vatanimizda bunaqa loyihalar juda ko'paysin. Va ko'payar ekan, shu sababli ilm fanam rivojlanadi. Yoshlar kimga qarab intilishni biladi, kumerlarni aniq tiniq tanlab oladi. Hozirgi kunda osmondagi bolalar loyihasi chiqishi bilan yoshlar juda ko'p o'zgardi. Alhamdulillah. Kitob o'qiydigan bo'ldi. İlim egallarini maqtab e'zozlaydigan bo'lishdi. Xursand bo'lamiz. Alloh taolo ishlaringizga barakot bersin. Bizga ham o'rnak olish nasib qilsin. Osmondagi bolalar. Osmondagi bolalar. Milliy universitetda niyatimni yangilaganimdan so'ng ulkan kashfiyotlar qilish rejalari paydo bo'ldi. Lekin laboratoriyani ichida yurmizdi. Laboratoriyalar hamin qadar. Jihozlar eski. Kitoblarning aksariyati 1980-yilda yozilgan. Shu uslubda o'tiladi. Kuchli mutaxassislar ko'p. Ustozlarni bilimidan olaman siz, yetarlicha ustozlar bor. Muammo laboratoriyada. Ya'ni bizda ilm bor, lekin laboratoriya yo'q. Ilm yetarlicha bor. Ayniqsa, ya'ni ilmlar bo'yicha biz ortda emasmizmi? Biz ilmlar bo'yicha umuman ortda emasmiz, chunki aytdim-ku, mana Bakuga borganman. Rivojlangan davlatlardan talabalar shu o'quvchilar kelishgan. Shular bilan bitta safda olimpiyada qatnashganman, yutganman. Hozir kunda hattoki oltin medal olib kelishyapti yoshlarimiz. Men xursand bo'ladigan bir voqea bor. Bakuda borganman, laboratoriya ishini qilyapman. Laboratoriya ishi orada to'siq bo'ladi, hech kim bir-birini ko'chira olmaslik uchun. 5 soatlik laboratoriya ishi. O'shani bajaryapman. Bir makedoniyalik bola menga bundoq qarab mendan ko'chiratdi. Qani nima qo'shdi ekan dedim. Men orqaga o'tadi, men ko'rinaman-ku. Ko'chiradi. Ko'chirganiga hech xafa bo'lmadim. Shuna xursand bo'ldimki, O'zbekiston yoshlaridan boshqa davlat yoshlari ko'chiradi hattoki. Biz hech ham ilmda orqada emasmiz. Agar mabodo orqada bo'lishimiz mumkin, agar shu nimada orqadagimiz bilinsa, ma'lum bo'linsa, bir oyda yetib olish imkoniyatimiz bor. O'zbekiston yoshlari deyarli bir xil. Faqat muammo texnologiyada, laboratoriyalarda. Xo'p, aka, bitta maktabda laboratoriya jihozlari bilan jihozlash uchun qancha mablag' talab qilinadi? Hozir deyarli barcha maktablarda laboratoriya jihozlari hamin qadar bor. Bor, nimadirlar bor. Lekin moddalar ham bor. U o'sha bir 20 yil oldin berilgan moddalardir, balki 10 yil oldin almashtirgandir, lekin umuman ishlatilmaydi. Umuman ishlatilmaydi. Men bir voqeani eshitib siqilib ketdim, yuraklarim ezildi. Bir laboratoriya maktabda laboratoriya moddalari umuman ishlatilmagan. Kislotalar endi turursa idishlarni yemiradi. Yemirib, idishni teshib, shkafni to'liq kuydirgan. Bu nima degan holat? Umuman ko'rsatilmaydi. Texnologik jihatdan esa juda qiyin. Zamonaviy texnologiyalar yo'q. Agar har bir narsani daqiq qarab, rivojlangan laboratoriya qilish uchun 3 million dollar ketadi bitta maktabga. Lekin undan kamroq sarflab, bolalarga kimyon dastlab tushunchalarini o'rgatish mumkin albatta. O'zbekistondagi birorta maktabda xuddi shu biz istagan laboratoriya bormi? Juda ko'p maktablarda bo'ldim va izladim, balki bordir, men eshitmaganman. Universitetlarda bormi? Universitetlarda kimyo uchun muhim sanalgan oliy ta'limda yo'q. Ilmiy tekshirish institutlarida bor. Ilmiy tekshirish institutlarida ham eng zo'rlar yo'q. Lekin albatta birorta moddani, masalan, sintez qildingiz, uni shu moddaligini tasdiqlash uchun maxsus apparatlar kerak. Shularda bor, tekshirsa bo'ladi. Ilmiy tekshirish institutlarida bor, lekin navbat kutasiz. Bittasi u yoqda bo'lsa, boshqasi boshqa ilmiy tekshirish institutida. Ba'zi apparaturalar umuman yo'q.
Demek sizi nazariyiz bu içi. Bizde ilim var. Lekin amirat bulmayan için yenge oyalar çıkmıyor. Şuna kalın. Albatta. İlim beradigan ustozlar, ben Milli Üniversitede okuyanımdan şükür kılaman. Şunday fidoy ustozlarımız var. Bazılar 87 yaşdaki bir ders otuşardı. 87 yaşta. Köpçelik yaşlar aytardı. Yaşlar görün bir iş miydi mi? Ben dua kıp durardım. Umru uzak bolsun. Eğer onlar ketse ilim ketedi. Hazırki yaşlar fakat diplom için ya ki PhD, yani doktorlik unvanını alay, buldu deyip ne maddeler kılışadı. Koçuruşadı, yaxşı kılıyetkenlerim var, elhamdülillah. Lekin, asasen ben şimdi akışla bulup koyayım. Bana bir sıkıladığım işim var. Milli Üniversitede okuydu, ben kayırda okusa okusun, ben kimya fakültede takıda yaparak olayım. Birinci kursda kıradı, siz etkenizdeki doğru niyet bilen kırmayın, yani kim borçunu bilmeydi, törtüncü kursdan bilmeydi. Endi qayergadir ishga kirish kerak, o'qituvchi bo'lgisi yo'q. Chunki maktabdagi holatni biladi. Hech kim mensimaydi agar uni o'qituvchi bo'lsa. Endi zavodga ishga boradi. O'zbekistonda bir qancha katta-katta zavodlar bor. Zavodga ishga boradi, suhbatni o'tolmaydi. Bilimi zo'r, suhbatni o'tolmaydi. Chunki ular suhbatda birortasi ilmdan so'ramaydi. Faqat pribor so'raydi. Faqat texnologiya so'raydi. Mana bu jihoz nimaga ishlatilganini bilmaydi. Agar shuni rasmini ko'rsatganini bilardi. Çünkü fakat resmini görüp gitti bu. Biz Milli Üniversitede okurkenimiz birinci, ikinci kursda laboratuvarlar orta cihazlengen, yani ister vaxta cihazlengen laboratuvarda okuduk. Ustazlarımız şunu amellep örgatı verişti. Kom nasıllar örgatıştı. Amellep, eski cihaz bulsayım kom nasıl örgatı. Şimdi ikinci kurs bölgenimde üniversitede remont geçişti. 4 yıl remont oldu. Belki 5 yıldır esimde yok. Birinci kursda kirgen bola 5 yıl probierke uçlamasına otup gitti. Endi u nima qiladi endi? Muammo shunda. Ya'ni ilim bor, o'rgatib beradigan ustozlar yetarlicha, faqat texnologiyalarda katta muammolarimiz bor. Katta muammolarimiz bor. Ilmiy ish qilishga ikkinchi kursda qiziqqan bo'lsam, kimyon eng qiyin sohasini tanlagim keldi. Organik kimyoni yaxshi bilardim. Oxirgi paytda Nobel mukofotini olayotganlarim deyarli organik kimyoda va boshqa sohalarda-da. Şuna hareket kımakçı yedim, karasam bunu yakışırağı bilardım. Ustazım hem etti, bunu yakışırağı bilersen kel, kel dediler. Lekin kıyırağı soğukhanı tanılagım geldi, fizikavi kimyonu. Otta kıyın, fizikage, matematikage karışıp gitken soğukha. Bu soğukhada nano zarraçalar organ iladı. Nano zarraçalarını bilasız indi, nano zarraçaları bilen cüde küçük jarayonlarını amalga aşırış mümkün. O şap etti, ustazımız bilen bir makalanı okup kaldık. Bir kremniy nanozarrachasi aniqlandi, 28 ta atomdan iborat. Agar uni suvga solsangiz, suv bilasiz, endi ko'pchilik kimyo o'qiganlar biladi, H2O, vodorod bilan kislorodni tashkil topgan. Shuning o'rtasidan bo'ladi, vodorodni hosil qiladi, kislorodni hosil qiladi. Endi u vodorod kislorodda yonadi. O'sha vodorodni benzin o'rniga ishlatish mumkin-da. Shunaqa yozilgandi, lekin New Yorkda chiqqan ushbu maqola hali ilmiy ishlab chiqarishga joriy qilinmagan. Shunaqa qilib ko'rilganda, shunaqa bo'ldi, lekin buni ilmiy asosini bilmaymiz deb yozilgandi. Keyin qiziqdim. Nima uchun suvni ikkiga bo'lib qo'ydi? Shuncha narsa bo'la olmaydigan suvni bu ikkiga bo'lib qo'ydi. Uni matematik modellashtirishga kirishdim. Nanozarrachasini kichik, fartranda yozilgan bir zo'r programma bor edi. Shunda nanozarrachasini hosil qilindi. Unga suvni yaqinlashtirib, uzoqlashtirib energiyalar o'lchandida, bunda qanaqa jarayon kechayotganligini to'liq zo'r maqola qildim. Yaxshi bakalavr diplom ishi bo'ldi. Ingliz tilida qilganman buni. To'liq. Zo'r ish bo'ldi va buni amaliyotga joriy qilaman deb rosa qidirdim. Birorta texnologiya yo'q nanozara chorishga. Birorta texnologiya yo'q. Men unga 3 yil vaqtimni sarfladim. 3 yil. Endi ukamam xabaringiz bor, farmatsevtika institutida o'qiydilar. Ukam bilan aytardim, farmatsevtikada o'qir ekansan, zo'r dori kashf qilamiz, butun insoniyatga foydasi tegadi. Bu ham ilmiy ish qilishlarini boshladi. Birga qilamiz deb harakat ham qildik. Va endi ko'p vaqtimni yo'qotdim-ku bu yerda. Keyin harakat qildikda aytdimki, qanaqa ketadi, chet el tajribasini ko'raylik. Va ustozlarni kuzatdim, laboratoriya jihozlarini kuzatdim. Ma'lum bo'ldiki, bu ishni qilish uchun 2 yil ketadi kamini. O'zbekistondagi jihozlardan foydalanib amallab qilsa bo'ladi. Lekin Germaniyadagi boshqa rivojlangan davlatlardagi laboratoriyalarda bu ishni 1 haftada qilsa bo'ladi. Bir haftada. O'yladim. Bir haftada qilish mumkin bo'lgan ishni 3 yilda vaqt sarflab umrimni zoya qilmayman. Yoshlarga ta'lim beraman. Yoshlarning hayotida kunlardan bir kundir Abdukarim Mirzayev akamiz. Shu kun bo'lishiga sababchi bo'laman. Hammani kimyoga qiziqtiraman, ilmga qiziqtiraman.
Hamma qiziqishni boshlaganda shunday vaqt kelar inshaalloh. Texnologiyalar O'zbekistonga kirib keladi va O'zbekistonda yangi rivojlangan ilm-fan shakllanadi deb butun yoshlarni qiziqtiraman. Umrimni ta'limga sarflayman deb chiqib ketdim. İlimge kayıtmadım. Belki kayıtarımdan diye zorladı. Sizde imkanat var diyor. Belki çetelge çıkıp o şu işlerde kılıçke. Şu yaşlı olmaz mı? Yani ben çetelge çıkıp ediyen ilmi adamların bazı da şu sizi yap bizdenki düşüngen diye böyle yapıyor. Çetelge çıkış niyetlerim, arzularım bugün aslında. Lekin talimin içinde köp yürgen ben ki. Tarazıda hemen özde kadriyet tarazılar buladı. Ders atarken ben. Dersim ki kelgen böyle umuman boshqa dunyo. Ketayotganda 180 gradusga o'zgargan umuman boshqa dunyo. Ota-onalar kelib aytadiki, ustoz sizga ming rahmat. Bizi gapimiz olmaydi. Aytganimiz qilmaydi, siz aytganingiz qiladi. Yaqinda borib farzandim oyog'imni yuvdi deydilar. Ko'zlarimga yosh kelib ketdi. Bu farzandimdan ming roziman, lekin shuni siz qildingiz deydilar. Men hech narsa qilmadim. Men o'yladim keyin, taroziga qo'yib ko'rdim. Chet elga borib balki kashfiyot qilarman. Belki qila olmasman. İlmi salohiyatimni bilaman, qilish niyatim bordir. Lekin bitta kashfiyot qilib yoki qilmasdan umrimni sarflab yuborgandan ko'ra butun O'zbekistondagi yoshlarni o'zgartirishga harakat qilay va bular ko'plab kashfiyotlar qilsin. Qiyomatda foydamga hujjat bo'lsin dedim va qoldim. Balki bu ishlarni shogirdlarini ko'paytirib, tez orada. Hozir aytdim-ku, shogirdlarim menga o'xshab boryapti kundan-kunga. Ularni ilmini rivojlantirib, balki shogirdlarni ko'paytirsam, hali yoshmiz. İnşallah bunu ulguramız. Eğer uzun oranımda basadigen şagirdler bilen temellep kete alsam, o da halese tez arada belki onu ham ulgurarız. Ben istemem bütün Uzbekistan boyla, belki MDH boyla, dünya boyla, kimya, biyolojiye ixtisoslashgan maktablar açıyorlar, bahçeler açıyorlar, üniversiteler açıyorlar. Adamlar muhabbet bilen kesin o joyga, farzandini bersin. Adamlar kerak bo'lsa imtihonlar bo'lsin, o'chirtlar tursun, to'g'risi, navbatlar bo'lsin. Bu havas qiladigan narsa va buni qilsa bo'ladi. Albatta. Men bunga aniq ishonaman. Albatta, ko'p ta'limni ichida yurdik. Shu sababli buni qilishimizga o'zimiz ham ishonamiz. Xudo xolisi qilamiz degan niyatimiz bor. Ko'p chet davlatlarga chiqamiz. Yaqinda siz bilan suhbatlashgan deb aytgandik. Yuragimni, qalbimni og'ritadigan voqealar bor. Qo'shni davlatlar ayniqsa Rossiyaga chiqar ekanmiz. O'zbekiston aholisini, O'zbekiston millatini mardikor sifatida qaraydi. Va uni eshitib yig'lagiz keladi. Oxirgi yillarda biz mardikor eksport qiladigan bo'lib qoldik, qaysir ma'noda. Lekin bugungi kunga kelib vaziyat o'zgardi. Hamma ilm-fanga qiziqishni boshladi. Ko'pchilik mana osmondagi bozor loyihasi ham shunga asoslandi. Najot ta'limni faoliyati ham shunaqa deb o'ylayman. Xudo xohlasa tez orada, bunga aniq ishonaman, qisqa muddatda biz mutaxassis eksport qilishni boshlaymiz. Lekin bu eng to'g'risi emas. Ya'ni bizni patologimiz, chegaramiz bu bo'lib qolishi noto'g'ri. Biz orzu qildik, niyat qildik va shuni yo'lidamiz. Rivojlangan davlatlarga qaradik. Top universitetlari bo'lgan rivojlangan davlatlar birortasi na mardikor eksport qiladi, na mutaxassis eksport qiladi. Ular faqat ta'limni eksport qiladi. Biz niyat qilamiz ta'limni eksport qilishga. Qanaq qilib? Ular masalan butun dunyodan yoshlar borib u yoqda ta'lim olishadi. Masalan Amerikada, Angliyada ta'lim olishadi. O'sha yerda ishlab qolishi mumkin yoki O'zbekistonga qaytib kelishi mumkin. Ta'limni eksport qilishni niyat qildik. Buning uchun biz yuqorida aytganimdek bog'chalarni ochib, maktablarni ochib, universitetlarni tashkil qilib, zo'r o'qitamiz inshaalloh. Butun dunyodan odamlar yopirilib kelib, O'zbekistonda ta'lim oladi. Eng zo'r ilm O'zbekistonda deydi. Buni niyat qildim, Alloh taolo niyat qilsa albatta erishtiradi. Men bilamanki İlimni eng cho'qqisi albatta ta'limni eksport qilish bilan. Eng zo'ri. Chunki shonli tariximizga qarasak, ajdodlarimizga qarasak, islom sivilizatsiyasi davrida ular karvonlarni zo'rligidan emas, savdo-sotiqni zo'rligidan emas, ta'limni eksport qilishganligi uchun zo'r bo'lib ketishgan. Ular beruvchi qo'l edilar. Ta'limni beruvchi qo'l edilar. Biz beruvchi qo'l ham emasmiz, oluvchi qo'l ham emasmiz. Ta'limga befarqmiz. Shunaqa holatga tushib qoldik. Alloh taolo nasib qilsa bularni tez fursatlarda amalga oshiramiz inshaalloh. Qilayotgan ishlaringiz, o'ylayotgan rejalaringizni ko'rib savol bergim keladi. O'zi Doniyor aka, maqsadingiz nima? Ya'ni nima maqsad sari shu ishlarda qilasiz? Nima sizni undaydi? Nima sizni harakatga undaydi? Nima uchun uyg'onasiz masalan shu oilalar uchun? Ko'pchilik so'raydi-da, ustoz motivatsiya bering deydi.
Motivatsiya o'zi nima deyman-da? Motivatsiya bitta bo'ladi. Ko'p bo'lmaydi. Motivatsiyalarni katta kichiklari bir narsalar har xil joyda motivatsiya olib yurishibdi. Motivatsiya olgan o'quvchilarim bir hafta ta'sirlanib yuradi, yana o'sha holda yuraveradi. Men ularga aytamanki, ko'pchilik katta orzular qilish olmaguncha aytamanki, rostdan ham yoshligimdagi asosiy motivatsiyam ota-onam edi. Ota-onam edi. Ota-onam sababli menda motivatsiya bo'lgan. Uyg'onar ekanman ota-onam deb uyg'onardim. Ota-onam men deb yomon gap eshitmasin dirdim. Ota-onam meni deb ko'zidan yosh chiqsin, sevinch ko'z yoshlari chiqsin dirdim. Ya'ni olimpiadalar hammasining orqasidan bo'ldi. Hozir ham xuddi shunaqa. Onajonim qachon chiqar ekanman, qachon uyga borar ekanman, 1 soatlab, 2 soatlab joynamasda duo qilib turganini ko'raman. Ota-onam menga katta motivatsiya. Undan kattasi, masalan, bu umrimni oxirigacha tugamaydigan motivatsiyada. Undan kattasi ummatga xizmat qilish uchun yo'lga chiqdik. Millatga xizmat qilish uchun yo'lga chiqdik. Alloh taolo kam qilmadi. Umrimizni oxirigacha ajdodlarimizni bizga qoldirib ketgan merosini qayta tiklab, Mavarannahr diyorida yana shu narsa tiklandi deyishni xohlaymiz. Agar balki ulgura olmasmiz, niyatni qildik. Niyat misli otilgan kamon o'qiga o'xshaydi. Otilgandan keyin to'g'rilash qiyin. Balki yarim yo'lda to'g'rilarmiz. Lekin biz niyatni qildik, shu renessansni qayta qilamiz. Otdik, balki o'qimiz nishonga borib yetmas. Yarim yo'lda qolarmiz. Lekin niyat qildik, mana oldinga intiltiradigan narsa shu. Ya'ni ilmni asli kimyo, biologiya, fizika, matematika. Qolganlari, masalan, hozir rivojlangan sohalar, SMM kirib keldi-yu, masalan. IT masalan. Shu qancha vaqt o'qitasiz masalan? SMMga qancha vaqt o'qiladi? Umuman, buning kasblari hozir endi 4 oydan 1 yilgacha bo'lgan muddatda. 4 oydan 1 yilgacha. Bu 4 oydan 1 yilgacha bunda ilm shakllanmaydi, bunda kasb o'rgatiladi. Bu ilm emas-da. Men xohlaymanki, bu ilmlarni biz 22 soatlab olganmiz, bir sutkada. Va 5-sinfdan hozirgacha olaman. Hali ham kimyoning oxiriga yetish tugul, hali yarmidan o'tmadik. Yarmiga ham yetib bormagandirmiz balki. O'zimiz nazrimizda shudir. Lekin ilmni orqasidan qo'yaveramiz, inshaalloh ajdodlarimizni renessansini, ilmiy merosini qayta ko'taramiz degan niyatimiz bor. Bu albatta bo'ladi. Loyihamizni ko'pchilikka yetib borishida bizga yelkadosh bo'ling. Ko'rsatuvni do'stlaringizga, yaqinlaringizga tavsiya eting. YouTube algoritmiga muvofiq izohlar va layklar videoni ko'pchilikka yetib borishida xizmat qiladi. Biz loyihamizni ko'pchilikka yetib borishini istaymiz. Doniyorga erishgan yutuqlaringiz havas qiladigan darajada. Tan olib aytaman, ya'ni bu narsadan xursandman. Lekin afsuski shaxsan o'zim ham jamoa orqali sizni tanidim. Va o'z-o'zidan savol bermoqchiman, nima uchun olimpiadachilarni, ya'ni xalqaro olimpiada yutib kelgan insonlarni ham ko'pchilik tanimaydi? Sababi nimada? Bir qancha sabablar bor bunga. Xalqaro olimpiadadan yutib kelinadi va xalqaro olimpiadadan yutib kelib ko'pchiligi boshqa yo'nalishga ketadi yoki bir yonib o'tishadi. Lekin biz bir yonib o'chmagan bo'lsak-da siz endi kech taniganingiz bu bizning ijtimoiy tarmoqlarda ko'tarilmaganimiz va bizni e'tirof qilishmagani. Masalan, biz yutib kelganimizda faqat o'qishga kirishga imtiyoz berishdi xolos. Hech qanaqa mukofot kutmadigan. Mukofot berilganda edi. Xuddi sportchilar yutib kelganda prezident sovg'asi deb mashina berilganda edi. Yoki katta miqdorda pul berilganda edi. Yoshlar biz nima sovg'ani ko'rib bizlarni tanishni boshlardi. Lekin shunaqa bo'lmadi. Yaqinda xursand bo'ladigan voqealar sodir bo'ldi. Xabaringiz bo'lsa kerak. Xalqaro olimpiadalardan yutib kelgan yoshlarimizga pul mukofotlari, hatto o'qituvchilarga ajratiladigan bo'ldi. Bu quvonarli holat. 120 oltin medal olib kelgan o'quvchilarga 120 millionga yaqin, o'qituvchisiga 100 million atrofida pul mukofoti berilyapti. Bu yaxshi albatta, bundan da ko'paytirish kerak. Sportchilarimizdan kam mehnat qilishmaydi. Aqliy mehnat hatto sportchilarnikidan ham qiyinroq. Sportchilar bilan bir xil bersa ham arziydigan darajada, faqat qo'rqadigan narsalar ham bor. Agar pul bersa davom etaversak, korrupsiya aralashishdan qo'rqaman. Aslida pulni ko'paytirish kerak. Faqat davlat shunga e'tiborli bo'lish kerakki, korrupsiya aralashishiga ehtiyot bo'lish kerak. Chunki korrupsiya aralashsa, bunday katta mukofotlarni faqat munosib bo'lmagan ilmsiz yoshlar oladi. Ilmli yoshlar orqada qolib ketadi. Buning javobgarligi katta bo'ladi. Hozir korrupsiya aralashadi deb o'ylaysizmi? Hozir
korrupsiya ko'zim bilan ko'rib, qo'lim bilan ushlamaganligim uchun aralashdi, aralashmadi deyishim qiyin-ku, lekin taxmin qilaman. Chunki shuncha yil olimpiadani ichida katta bo'ldik. Jurilar bo'ldim olimpiadaga. Hakamlar hayotida qatnashdim. Va shu sababli hakamiyatlar hayotda boshqa qatnashmayman deb o'zimga o'zim va'da bergan paytlarim bo'lgan. Shahar olimpiadasida hakamlar hayotda bo'lar ekanman, yonimdagi hakamlar masalan birortasini yecha olmaydi. Olimpiadani masalasini birortasi yecha olmaydi. O'zim yechim qilib berdim. Yechim qilib berdimda azgina kutuvdik, xalq ta'limidan javoblar keldi masalan. Ataylab kech berishdi shekilli. Keyin anu birinchi o'rin olgan o'quvchini yechimi bilan solishtirsiz, bir xil ko'chirib qo'ygandik. Bu yotlab kirganligi ma'lum bo'ladi-da. Men siqildim, yo'sa siqildim, qatnashmayman boshqa. Hozir juri bo'layotganlardan ham ba'zilarini so'rayman, 1-2 yil oldingi holat, hozirgisini so'ramadim. U ham shunaqadirdi. Bir xil ko'chirib qo'ygandek turdi. Bu holat juda yomon. Chunki korrupsiya aralash ehtimolligi osonligi uchun qo'rqib aytayapmanki, bu katta mablag' mukofot sifatida e'lon qilinsa, aralash ehtimoli juda katta. Xo'p, nima qila olamiz korrupsiyani aralashtirmaslik uchun? Korrupsiyani birdan to'xtatib bo'lmasligini endi hammaga ma'lum. Shu korrupsiya sababli ulkan kashfiyotlar qolib ketyapti O'zbekistonda bo'lmasdan. Korrupsiya sababli maktab tamam bo'ldi, korrupsiya sababli universitetda ta'limlar orqada qoldi. Korrupsiyani oldini olish juda qiyin, lekin nimadir qilsa bo'ladi. Birinchi navbatda ustozlar, ota-onalar o'z o'rnak bo'lib berish kerak. G'ay xodimni to'xtatganda pul taklif qilish kerak emas. Masalan, yosh avlod o'sib-o'sib hammasini to'g'rilaydi deb o'ylayman. Masalan, bitta misol aytaman sizga. Qolba ta'lim markazida o'qigan har qanday o'quvchi meni ustoz deb bilsa agar, ko'pchilik yaxshi ko'rishadi, ustoz deb bilishadi. Aniq bilamanki, umrini oxirigacha korrupsiyani mikro elementiga aralashmaydi. Shunaqa deb o'ylayman. Chunki shu korrupsiya masalasida bir shogirdim keldi va aytdi: "Ustoz, men ishimni tashlab kelmoqchiman." Nimaga? Menga har ishni taqsimlayotganimda, mablag'ni ajratayotganimda korrupsiya, ya'ni pora berishmoqchi. Va mana shu ishni qilib bersang, mana buncha pul o'zingga, buncha pul bizga deyapti. Nima qilay? Yo, bo'lmaydi. Hech narsa qilmaysan dedi. Umuman mumkin emas deganimda aytdiki, "Bo'ldi ustoz, men bu ishimni yig'ishtiraman" dedi. Bir universitetda bosh buxgalter lavozimida ishlardi. Ishini tashlab keldi. Hozir Qolba ta'lim markazida asosiy o'qituvchi lavozimida ishlayapti. Xursand bo'laman. Va boshqa o'quvchilarim bor. Universitetda o'qirkan ustozlari pul taklif qilganda yiqilsam yiqilay, pul bermayman deydi. Yiqilsam yiqilay, pul ber. Kursdan kursga qolib ketganlar bor shunaqasi. Kursdan kursga qolib ketdi, yana qaytadan o'qidi, lekin bir tiyin bergani yo'q. Shunaqa. Birinchi yechim shu. Ustozlar o'rnak bo'ladi, shogirdlar ko'payadi, ularni atrofidagilar ko'payadi. Birinchi yechim shu inshaalloh. Ikkinchisi xususiy sektorni ko'paytirish kerak. Ta'limni xususiy sektorga berish kerak. Xususiy sektorga berilar ekan nima bo'ladi? Men o'ylaymanki, bu o'zimni juda shaxsiy fikrimda. Davlat ta'limiga pulni deyarli ajratmaslik kerak. Balki kulgili tuyular. Davlat ta'limiga pul ajratmaslik kerak. Endi ajratmaslik bu mubolag'ali gap. Ya'ni trillionlagan pulni ajratishyapti-da hozir. Lekin uni 1%, 2%, 10% yetib borar. Agar shuni masalan nomi chiqqan va xalq rozi bo'layotgan, masalan Najot ta'limga o'xshagan yoki boshqalariga ajratishsa, xususiy ta'limda shu narsa bor-da. Masalan, kam mablag'dan katta foyda qilishadi. Katta natija ko'rsatishadi kam mablag'dan. A davlatga ko'p pul ajratiladi, nol natija. Shunda xususiy sektorni ko'paytirish bilan korrupsiyani balki oldini olish mumkin bo'lar. Lekin nimadir qilish kerakki, oldini olish kerak. Bunga katta siyosiy iroda kerak bo'ladi baribir. Loyihamizni ko'pchilikka yetib borishida bizga yelkadosh bo'ling. Ko'rsatuvni do'stlaringizga, yaqinlaringizga tavsiya eting. YouTube algoritmiga muvofiq izohlar va layklar videoni ko'pchilikka yetib borishida xizmat qiladi. Biz loyihamizni ko'pchilikka yetib borishini istaymiz. Aka, bir savol bor-da. Aholimiz aksar qismi musulmon va umuman bu narsa islom dinida aslida korrupsiya qaytarilgan edi. Hadislar bilan qaytarilgan. Nima uchun bizga shu darajada singib ketdi bu narsa? Ya'ni pora, nima uchun biz bu narsani pora emas, levi deydigan darajaga keldik? Va bu narsani biz ba'zi faxrlanib ishini levisi bor deydi. Bugun bitta boladan so'radim: "Qayerga o'qishga kirmoqchisan? Sen falon joyga."
Nimaga 2 kirmoqsan sen? Chunki aytdi levisi bor-da dedi. Va bunaqa o'yladinglar son mingta. Ming afsuslar bo'lsinki. Lekin biz musulmon bir millat o'laroq. Ya'ni nima uchun biz korrupsiyaga shu darajada botib ketdik? Sababi nimada? Siz nima deb o'ylaysiz? Buni sababi boy aytganingizdek kumer dedi. Kumerlardi. Masalan, bir insonga havas qiladi, mashinasi ko'p, uyi dang'illami, lavozimi, men taxmin aytaman masalan dekan. Yoki qayerdadir direktor, yoki zam direktor. Lekin mashinasi zo'r, hamma narsasi zo'r. Qiziqadi, nima qilayotgani bilan qiziqadi. Qarasa, hamma ishlarini o'zini manfaatlari yo'l bilan bitiradi. Osongina bitiradi. Bu bola shunga orziqib o'taveradi. O'taveradi. Orqasidan yuguraveradi va masalan aytganingizdek birorta universitetga kirar ekan, shu ilmni rivojlantiraman demaydi. Shu lavozimga tezroq o'tiray, keyin men ham shu ishni qilay deydi. Levisi bor deydi. Buni asosiy ildizi shu pastga tushib borsak, ta'limda bu narsalarni o'rgatilmayotganligi. Chunki masalan hadislarda ko'pligi bilan hamma bilmaydi. Qo'rqmaydi. Chunki qo'rquv shakllanmadi qalbida. Shunchaki yengilish bo'lsa kerak, shunchaki molimni himoya qilish uchun, jonimni, vaqtimni himoya qilish uchun beribman deb o'ylaydigan, o'zini ovutadigan holatga kelib qoldik-da. Shuni o'zini ovutadi xolos. Ko'pchilik bilmaydi ham. Bilsa ham katta gunoh bo'lmasa kerak, hech nima qilmasa kerak, Alloh kechirar, mana shunaqa. Chunki qo'rquv shakllantirilmadi, ta'lim berilmadi. Va ko'pchilikni pul topayotganlarni aksariyat qismi shunaqaligini uchun shunga o'tib ketib qolishdi. Alhamdulillah hozir ancha yaxshi tomonga o'zgargan deb o'ylayman. Masalan, kimyo fakulteti haqida gapiray, o'zimni fakultetim haqida. O'qirkanman. Birorta ustozni pora olgan, na eshitdim, na ko'rdim. Qoyil qolaman. Masalan, ustozlarimizga mutaxassislik fanlarini aytayapman-da, masalan, boshqa fakultetlardan kelib o'tiladigan fanlar haqida gap yo'q. Ustozlarimizni birortasi olishmasdi. Hozirgi holat haqida bilmayman. O'qib yurar ekanman, birorta ustoz olishmasdi. Va shu bilan rosa hurmat qilardik. Shu sababli ham hurmat qilardik. Pul taklif qilishsa berish iloji yo'q edi. Lekin boshqa fanlarga kimdirlar nimadirlar qilishardi lekin. Doniyor aka, nima uchun aynan xususiy sektorni tanladingiz? Nima uchun maktabda yoki universitetlarda dars bersiz bo'lardi? Ya'ni eng yuqori joylarda dars berishingiz mumkin edi. Ishlashingiz mumkin edi. Nima uchun aynan u joylarni tanlamadingiz? Ha, bunga sabablar juda ham ko'p mas'ul, lekin o'sha aytganimdek qadriyat tarozisi bor. Biz uchun eng qimmatli sarmoya bu vaqt va o'sha qisqa vaqt davomida qilingan ishingiz. Chunki umr qisqa, o'tadi, ketadi. Universitetda yurar ekanman, ustozlarimiz rosa aytishdi. Bizning kafedrada qol, ko'p rezultat, natijalarga erishing mumkin deyshdi. Keyin o'ylab qaradim. Hujjatbozlik, qog'ozlar rosa ko'p. Va doimiy ishlanaverib, ishlanaverib hech narsa ishga erishilmaydi. Bir kun ilmiy tekshirish institutida ishlar ekanman, 6 oy ishlaganman. Soat ertalab 8:30 da ishga borasiz. 5 da ketasiz. 6 oy ishlagan bo'lsam, shu 6 oy umrimga afsus va nadomatlar qilaman. Borasiz, o'tirasiz, hech narsa qilmaysiz. O'tirasiz, nimadirlarga, nimadirlarni qo'shib ko'rasiz, mandirlarga. Butun jamoa shunaqa. Qaysi institutni aytmayman, butun jamoa shunaqa. Hamma soat 5 bo'lishini kutib turadi. 5 bo'lishi bilan hamma chiqib ketadi. 9 bo'lishimdan kelishadi. O'tiradi. Oylik olar ekanman, u pulni menga qizig'i yo'q. Anaqani ko'raman ro'yxatni. Kimdir kattaroq oylik oladigan odam bormi ekan? Qarab chiqaman. 1 million 200, 1 million 300, 1 million 700, 1 million 500, 800 ming, 400 ming shunaqa. Menga taxminan 350, 500 ming oylik berishardi. Men unaqa muhitda ishlamasdim. Umrimni behuda sarflab yuboraman dedim-da yoshlarga ta'lim bera boshladim. Yoshlarni o'zgartirishga kirishib ketdim. Chunki yana boshqa sababi ham bor, faqat gap pul masalasida emas. Boshqa sababi universitetda ustozlar aytdimki, o'ta kuchli, o'ta kuchli. Lekin hamma ustozlardan noliydi. Universitetda ta'lim yo'q, unaqa bunaqa deyshatdi. Sabab bitta o'quvchi o'qishga kirdi, ustoz ta'limga kirdi. Ustoz gapirgan gapni bu tushunmaydi. Nega desa, maktabdan pishmay chiqdi bu. Masalan, bizda kimyoviy fizikaviy kimyo fani bor. Unda differensial tenglamadan boshlanadi boshlanish. Differensial tenglama matematikaning oliy nuqtasi. dt, dx, d nimadir, d nimadir deb ketaveradi. Bir kun kursdoshlarimiz bilan o'tiribmiz, fizikaviy kimyo birinchi darsi boshlangan. Ikkinchi darsimi?
Hiç kim hiç narsa tushunmadi. Ustoz yaxshi dars o'tdilar. Hiç kim hiç narsa tushunmadi. Bu tilda bu. Kimyoning o'ziga xos tili. Keyin olimpiadachiligim bilishardi. Ko'pchilik iltimos qildi. Men har yakshanba borib, kursdoshlarimga dars o'tib berardim. Shu fizika yoki kimyoga qanaqa kira olish kerak, tilini o'rgatib berganman. Bir 4 ta yakshanba o'tib berganman, adashmasam. Shundan keyin sal-pal tushunib ketishdi. Va o'quvchilar shuni orqasidan yaxshi ta'lim yo'q, u yo'q, bu yo'q deydigan bo'lib ketishdi. Keyin aytdimki, o'quvchilar bu yoqqa yetib kelguncha muammo bor. Men pastga tushaman. Pastga tushaman va pastdan ta'limni ko'taraman. Xudo xolisa balki qaytarman. Universitetimga balki qaytarman, xudo xolisa. Pul masalalari menga aloqasi bo'lmagan paytlar bo'ladi, hozir ham yo'q. Shunaqa paytlar bo'ladiki, hatto universitetda beradigan oyligini ahamiyati ham yo'q. Qaytaman. Bu joyni o'rnimni to'ldirganimdagi albatta qaytaman. Universitetda ta'lim berish mazza. Chunki bu kichkina o'quvchilarga, yoshlarga oddiy ta'limlarni berishdan ba'zan bunaqa hissiyotlarni tuyamanda. Karajadvalni olib yotlatasiz kimgadir. Shunaqa hissiyotlar tuyuladi. Chunki bu kimyoni juda past darajasida. Oliy darajadagi kimyoni mazza qilib o'rgatish xohlayman. Lekin bu yo'lni tuzatib inshaalloh keyin qaytish niyatimiz bor. Universitetda ishlamaganimga yana bir qancha sabablar bor. Kim bilan suhbatlashsam, aytishadik, universitetda yaxshi ta'lim yo'q deyishadi. Aslida zo'r ta'lim bor. Endi guruch kurmaksiz bo'lmaydi. Yaxshi o'tmaydigan ustozlarim bor. Lekin aynan o'zim o'qigan fakultetni aytadigan bo'lsam, zo'r o'tishar darslar. Yaxshi o'tmaydiganlar ham bor. Aynan bizni kursdoshlariga eng sara ustozlar kiradi. Chunki kursdoshlarimiz eng zo'r edi-da. Hammasini bilimi zo'r edi. Sara ustozlar kirardi. Keyin bir voqea sodir bo'ldi. Birinchi kursda ustozlar ham o'zlari aytishardi. Kimyo tarixida, kimyo fakulteti tarixida sizlar eng zo'r kurssizlar deyishardi. Chunki aytdimki, 2009-yilda X variant sababli hamma yopirilib kimyo fakultetiga kirib qolgan, zo'rlar jamlangan. Birinchi kurslar kelishdi. Ustoz aytdiki, o'rnimga darsga kirib tur dedi. Birinchi kurslarga men ikkinchi kursman. Yana bitta laborant opamiz bor. Chiqazib endi elementlarni so'rayapmiz doskada. O elementni formulasini-da endi. Kvadrat h ko'p masalan. U dedim, bu dedim bilmadi. Temirni yozdisam, temir belgisi F, katta F, E harfini yoziladi. Orqadan bolalar pichirlashyapti. F, E, F, E desa, ana kichkina F, E deb yozib qo'ydi. Shu ahvolda, endi qarang, shu o'quvchiga ustoz ana diferensial tenglamani o'rgatmasa, o'rgatsa nima bo'ladi? Hech narsani tushunmaydi. Ustoz yaxshi o'tmasgan degan fikr shakllanadi. Shuni oqibatdan ta'lim pastga tushib ketaveradi va bu ish 5 yil davom etsa adaptatsiya bo'ladi. Ustoz ham dars o'tmay qo'yadi. O'zi kirib elementar narsalarni o'tadigan bo'lib qoladi. Ustozlarning ilmi borgan sari tushib ketaveradi. Shunga men talaba yoshlarga murojaat qilmoqchiman-da. Temur aka, bir voqea bor, bir shogirdim bor. Ismi Eliyorbek To'raboyev. Admida o'qiydi. Andijon Davlat meditsina instituti. Tibbiyot instituti. U joyda o'qirgan, o'qish hamma universitetlar bilan bir xil. Ya'ni talaba ko'p, ustoz yetishmaydi. Kimdir gapirsa, ustozi gapini bu tushunmaydi va hokazo shuna holatda. Nolisa bo'lardi u ham. Shunaqa o'qidi, uni himmatiga havas qilaman. Ustoz dedi, bir keldi-da, bir kitob yozayapman dedi. Anatomiya kitob dedi. Nimaga dedim? Chunki meditsinaga kirib ko'rmagan, ichidagi muammolarni bilmayman. Bizda kitoblar bor. O kitoblarni aksariyati faqat ilmiy daraja olish uchun yozilgan. Ya'ni tarjima qilingan, Google Translate'da tarjima qilingandek. Gapini boshini oxirini topolmaydigan joylari ham bor hattoki. Ba'zilarini o'qisangiz ertak bo'lib ketadi, keyin yana bir narsa boshlanadi. O'quvchi uxlab qoladi o'quvchi. Qiynalib ketdim ustoz dedi. Anatomiya kitob yozaman dedi. Yoz dedim. Taxminan 500-600-betga kelgan bo'lsa kerak hozir. Keyin ta'lim berishni boshladi. Oliy ta'limni dasturini qo'shimcha ta'lim sifatida nodavlat ta'lim muassasalariga o'xshab ta'lim berishni boshladi. Universitetda klublar tashkil qildi, olimpiadalar tashkil qildi, jamoat katta kengayib ketdi. Ta'limi anaqasilarni aytayapman-da, talabalar hammasini universitetga tashlab qo'yish kerak emas. O'zi shug'ullansa katta yutuqlarga erishsa bo'ladi. O'sha Eliyorbek shogirdimga shuna havas qilaman-da, himmatiga-da. Qaniydi bizada ham shu himmat bo'lsa deyman. Keyin bir kun keldi-da, ustoz dedi, men dedi, o'qishim tashlab ketmoqchiman dedi. Nimaga desam, bizda yaqinda klinik fanlar boshlanadi. Bu fundamental fanlarni kitobi tayinli kitob yo'q. Shunga bir kitobni yozib, o'quvchilar o'qiydigan darajaga keltirmasdan agar 5-kursga o'tsam,
klinik fanlar boshlanadi. Klinik fanlar shunaqa yaxshi ko'raman, shung'ib ketaman, buqob ketadi. Shunga 2 yil akademik ta'til olib tursammi deydi. Shunaqa shogirdlarimiz bor. Alloh rozi bo'lsin. Talabalar universitetda nolish yaxshi ish emas. Agar hamma harakat qilsa, eplasa bo'ladi. Harakat qilish kerak. Universitet shunaqa joy. Men universitetda nimani o'rgandim? O'zim nimadir qilishni epla olishimni o'rgandim. Shunaqa. Osmondagi bolalar. Osmondagi bolalar. Karantin vaqtida onlayn formatda suratga olingan darslaringizni barcha maktab o'quvchilari uchun darslik sifatida foydalanishmoqchi bo'lishgan ekan. Aynan shu haqida gapirib o'tsiz. Nima uchun bu narsa oxiriga yetmadi? Bu og'riqli nuqta. Qalbimga qattiq botadi degan ish. Karantin bo'ldi 16 martda. Jamoamizni yig'dikda aytdim. Qadirdonlar, biz shunchaki sifatsiz ishlamaylik, audio qilib Telegramda dars o'tmaylik. Zo'r sifatli videolar tayyorlaylik. Hozirgacha ma'lum kimyoni ma'lum mavzularni o'tib bo'ldik. Katta bo'limi qoldi, organik kimyo bo'limi. Shuni hammasini dars sifatida zo'r qilib o'tib beray, yaxshilab montaj qilib beringlar. Bolalarga foydali bo'lsin va butun faqat o'zimiz o'quvchilar emas, butun ummat foydalansin, savob bo'lsin, sadaqa joriy bo'lsin dedik. Yaxshi niyat bilan boshladik bu ishni. Ramazon edi. Kun bo'yi roza holimizda videoni yozamiz. Kechki payt montajga shogirdlarimga tashvoraman Telegramdan. Ular kechasi bilan uxlamasdan montaj qilishadi. Hamma karantinda uyida qamalgan holatida shogirdlarim karantinda kvartirada turishdi. O'zimda uyda emas. Montaj qilamiz deb hamma jamoa yig'ilgan, montaj qilish uchun uxlashmaydi ertalabgacha. Ro'zani kompyuter stolining ustida ochishardi. Uxlashmasdi, ko'p mehnat qilindi. Foyda shunga yarasha bo'ldi. O'zimiz o'quvchilar deyarli hammasi o'qishga kirdi, videoni ko'rib tushunganlar. Va shogirdlarimiz bizga Telegram turli kanallardan ustoz videolaringizni qarang, kimlar ko'ryapti tashashardi. Masalan, paloncha maktab 8A sinf o'quvchilarining guruhi. O'shalarga o'tgan, bizni videomizni linkini tashab, dars sifatida o'tishgan yoki 9-sinf yoki 10-sinfda masalan. Shuna qilishar, rosa xursand bo'lardik. Yetib borayotgan ekan, qiziqib o'rganishayotgan ekan. Hattoki karantin tugagandan keyin shogirdlar kelib aytdiki, ustoz, sizni oldingiz kela olmagandim. Pul masalasida, vaqt masalasida Sirdaryoda bitta o'quv markazida darsga bordim. Ustoz sizni darsingizni videoyingiz qo'yib ko'rib dars o'tishdi deydi. Xursand bo'lasiz. Shuna xursand bo'lasiz. Karantin tugadi. Ancha ommalashdi, ko'pchilik ko'rdi. O'zim ham foydali bo'lganidan rosa xursand bo'ldim. Va ko'pchilik maktablar o'tganligi uchun Oliy ta'lim vazirligi chaqirishdi. Kech bo'lib qolgan edi, soat 8 larga yaqin. Chaqirishdi. Dars videolar zo'rasi ajoyib chiqibdi. Ko'pchilik foydalanayotganini aytishdi va mamnun bo'lishdi. Shuni ta'lim vazirligini platformasiga joylashtirsak-da, agar yana karantin davom etadigan bo'lsa va davom etmasa ham, butun maktablarga darslik sifatida joriy qilsak juda zo'r bo'lar ekan deydi. Xursand bo'ldim. Kelishim bilan bolalarning kvartirasiga bordimda, mana ishlar dedim. Alloh taolo zo'r xayrli qildi, xudo xolos chiqadi dedim. Hammasi xursand. Javobini aytamiz deydi. Oradan biroz vaqt o'tdi. Yana bir-ikkita videolar chala bo'lsa tayyorlab qo'yin, qo'shamiz deydi. Xo'p dedik, uni harakatda turdik. Javobini aytishdi. Kechirasiz, bo'lmas ekan deydi. Bilasizmi, bu joyda ikkita narsa bor edi. Bu meni videolarimni muqobil varianti yo'q O'zbekistonda. Ya'ni mayli foydalanishmasin, o'rniga nimadir qo'yishsin. Yo borlik bor, yo yo'qlik bor. Yo'qlikni tanlashdi va videolarimni olishmadi. Olishmasa ham YouTube'da ko'rish imkoniyati bor, bemalol. Ta'lim vazirligini rasmiy veb sahifasiga joylashtirib, butun maktablarga tarqatish imkoniyati bor edi, qilishmadi. Shunaqa bo'ldi. Sabablar ko'p. Asosiy sabab soqol masalasi bo'ldi. Sababi videolarimni hammasida soqol bilan dars o'tganman. Shu sabab bo'ldi. Endi shaxslarga kirishmaymiz. Kimni aytganligini ahamiyati yo'q, lekin o'ta xafa bo'lgan ishim bo'ldi. Shunaqa. Biz iqtisodiyotlarni oddiy masalalar tufayli sindirib qo'yamiz deyman. Men ko'rmadingmi? Shuncha zamonlardan beri iffatini saqlayman degan qizlarni o'qishga kira olmaganini. O'qiy olmaganini. Aynan ma'naviyat ma'rifatchilar kelib ro'mollarga ularda osilganini.
Ular dışı umuman ta'lim haqida yo'q. Ular dışı faqatgina soqol ham ro'mol haqida o'ylaydigan odamlar. Ta'lim haqida qayg'uradigan odamlar qani? Ular birinchi o'rinda aslida ta'lim haqida qayg'urish kerak emasmi? Albatta shunaqa edi. Albatta shunaqa edi. Lekin ular soqolga osildi, ro'molga osilib yurdi. Shu masalada mana katta ta'lim dasturi ham qolib ketdi. Shu masala. İnşallah umid qilamiz qachondir bu ham tuzaladi. Men ishonaman bu narsaga. Ya'ni o'z-o'zidan yo'q. Tez orada. Chunki hozirgi holatda ham ancha yaxshilangan holat. Tez orada yaxshilanib ketadi. Chunki ro'mol ta'limga hech qanaqa to'sqinlik qilmaydi. Ta'lim olishga foydasi tegsa tegar, to'sqinlik qilmaydi. Xudo xolisa umid qilamiz va ishonamiz bu narsa tez orada o'z o'rniga chiqib ketadi. Shu o'rinda ayol qizlarning ta'lim masalasiga ham to'xtalib o'tmoqchiman. Siz bilan suhbatlashish uchun ma'lumot yig'ganimizda bitta qiziqarli faktga yo'q bo'ldi. Ya'ni sizlarda oiladagi insonlar, ayol qizlar hammasi ta'lim tibbiyot sohasida ekan. Ya'ni barchalari tibbiyot sohasini tanlashgan ekan. Bu majburlab qo'yilganmi yoki nima uchun hamma tibbiyot sohasini tanlaydi aynan? Ha. Bizda bilasizmi, ayollarning ta'lim masalasi o'ta og'riqli masala. Endi necha yildan beri ta'limda yurganim uchun mayli meditsina emas, umuman olganda ta'lim deylik. Qaysi sohani o'qisa o'qsin, ta'limda muammo bor. Ba'zi o'quvchilarimizning otalari, onalari qizlarni o'qitishiga ham qarshi bo'lganlari bor. Qizlarni o'qitgisi kelmaydi. Jahlim chiqadi. Ota-onalarni chaqirib gaplashaman, o'qisin buningiz. Millatni, ulamolarini, olimlarni tug'adiganlar onalar, otalar emas, tarbiyalaydiganlar onalar. Butun yetuklarni qarasangiz, hammasini otasi vafot etib ketgan, onani o'zi yetib qilgan hammasini. Ona tarbiyalaydi. Ashularni o'qitmoqchi emasmisiz? Jahlim chiqadi. Endi bizda asosan meditsina. Endi masalan, oilamiz haqida gap ketayotgan bo'lsa, oilamizda bizni strategik yig'ilishlarimiz bor. Biz ishlarni taqsimlab olganmiz. Chunki umr g'animat, vaqt juda qisqa. Qashmash deguncha sochga oq tushadi, yuzda ajin, o'lim muddati keladi. Ko'p ishlarga ulgurmaganligimiz ma'lum bo'lib qoladi. Masalan, men ham tadbirkorlikka qiziqsam va tadbirkor bo'laman deb harakat qilsam, ukam ham qilsa, akam ham qilsa, ilmni kim qiladi degan muammolar ko'p ko'tariladi bizda. Chunki biz uchta aka-uka, bitta organizmimiz. Agar ukam qo'li kesilsa, men jonim og'riydi. Yoki akam nimadir bo'lsa, bitta organizm bo'lib harakat qilamiz. Ukam hazm qiluvchi tizimani bajarsa, kimdir nimani qilar. Xullas bitta organizm bo'lamiz. Shunga ukamni biz tadbirkorlik yo'naltirdik. O'zi asli farmatsevtikani bitirgan. Oilaviy biznesimizni to'liq ukam boshqaradi. Meditsinani akam qiladilar. Ta'limni imkon qadar o'zim. Va shunga o'xshash strategik yig'ilishlarimiz ko'p bo'ladi. Va strategik yig'ilishlarda bizda og'riqli nuqtalarimiz ayollarning ta'lim masalasi juda ko'p bo'ladi. Va biz aytamizki, akam aytadilar. Nechta qizim bo'lsa hammasini doktor qilaman deydilar. Mana men aytaman, nechta qizim bo'lsa hammasini doktor qilaman. Shifokor qilaman. Ayollar shifokor qilaman. Ukam ham shunaqa deydi. Nechta qizim bo'lsa hammasini shifokor qilaman deydi. Sabab ko'p duch kelamiz. O'zimiz ayollarimiz doktorga olib borishimiz kerak bo'ladigan paytlar bo'ladi. Farzandlarimiz tug'ilganda juda qiynalgan paytlarim bo'ldi. Ayniqsa oxirgi farzandim tug'ilganda karantin payti edi. Ko'p shifoxonalar yopilgan. Tug'ruxonalar yopilgan. Ayol doktorlarni topish juda qiyin. Topasiz. Ginekolog, tug'diruvchi ayollarni topish mumkindir. Lekin narkoz beradigan ma'lum erkak kishi bo'ladi. Yoki nimadir erkak kishi bo'laveradi. Rosa qiynaldim. Unga yugurib, bunga yugurib, umumiy jamoani ayol yiqquncha qiynalib ketdim. Va aytdimki, haqiqatan haq yo'ldamiz. Hammasini shifokor qilaylik va xudo xohlasa ijtimoiy klinikalar ochish niyatimiz ham bor. Va ayollarni o'zini davolaydigan bir klinika ham bo'ladi, xudo xohlasa. Chunki buni akamni o'zini strategik yo'nalishda akamga topshiriqlar bor. Xudo xolisi bu ishlar ham bo'ladi. Ayollar ko'proq o'qish kerak. Biz hamma masalan hozir musulmon diyorda yashaymiz. Musulmonlar hammasi ayollariga ayol shifokor qarashini xohlaydi. Lekin birortasi qizlarni doktor bo'lishini xohlamaydi. Xohlash kerak va shifokor qilish kerak deb o'ylayman. Shunga qattiq qaraymiz inshaalloh. Strategiyalar ham yo'qdi lekin menga yo'q. Qoyil. O'shaning uchun biznesga umuman aralashmayman deb aytaman. To'liq nima bo'lsa ukamga ishonaman. Boraman men Fulbaga. Boring. Kelayotgan hafta. Ukam qiladi, xolos, boring. O'zingni oqsang boringman, qolmadi bo'lmaydi. Akam birinchi borasiz qolgan. Mayli, birorki siz bilan vaqt topib o'tamiz endi birga. Ilm olish istagida bo'lgan yoshlarga ishni nimadan boshlashni maslahat bergan bo'lardingiz?
ilm olish istagida bo'lgan yoshlarga maslahatim, birinchi navbatda niyat to'g'rilash kerak. Qaysi tomonga ketayotganini o'tirib, to'ppini boshdan olib yerga qo'yib, yaxshilab o'ylab ko'rish kerak. Ilm masalalar juda nozik masalalar. Hozir bizni bir dardimiz bor, yuqorida bir aytdim. Ota-onalar ham, yoshlar ham ta'limga juda befarq bo'lib ketishdi. Kech boshlashadi, bir yil qolganda boshlashadi, o'qishga kira olmaydi. Kira olmagandan keyin so'nib qoladi. Ustoz nima qilay endi, kira olmadim, nima qilaman deb dovdirab qoladi. Shunda aytamanki, kim bo'lmoqchisan o'zi? Tadbirkor bo'lmoqchimisan? Ya'ni ko'p pul topmoqchimisan? Tadbirkor bo'l, mayli, marhamat. Agar ko'p pul topmoqchisan va ilm egasi bo'lmoqchimisan, unda kitob o'qi. Ilm egasi bo'l. O'zimni misol qilaman. Baraka top ko'r. Mani pulim haqida bilasan-a? Bilaman ustoz sizni. Mashinam ko'rganmisan? Ko'rganman. Uyimga borgan, uyingizga bormaganman. Lekin eshitganmisan? Ha. Shuncha narsam bor, tadbirkorlik qilganim yo'q. Ilmning orqasini ergashdimmi? Erishdimmi? Sanam shuna qil deyman-da. Aytmoqchi bo'lganim, yoshlarga agar bizni kichik sinfdagi yoshlar eshitayotgan bo'lsa, yoshligingizdan niyatingizni to'g'ri qiling, ummatga xizmat qilaman deb yo'lga chiqing va ilm o'qing. Hech qachon kam bo'lmaysiz. Hech qachon kam bo'lmaysiz. Ilmni orqasidan quvish kerak. Quvish kerak. Hattoki tadbirkor bo'lsa-da ilmni orqasidan quvish kerak. Bir hadis bor. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, yo olim bo'ling, yo ta'lim beruvchi bo'ling, yo ta'lim oluvchi bo'ling, yo hech bo'lmasa, yoki hech bo'lmasa ta'lim beruvchi va oluvchilarni, ya'ni ilm egalarini hurmat qiluvchi bo'ling, beshincisi bo'lmang, zalolatga ketasiz deganlarda. Shu mazmundagi hadis bor. Bundan qo'rqish kerak. Yo ishonmaymizmi? Hozir ijtimoiy tarmoqdagi yoshlar yoki maktabdagi yoshlar na ta'lim beruvchini hurmat qiladi, na ta'lim oluvchini hurmat qiladi. Vaqtini behudaga sarflaydi. Shu bilan xolos ijtimoiy tarmoq haqida og'riqli nuqtalarim bor. Ta'lim oluvchi yoshlarimizga fikrim tugatdi. Xayollarim chalg'ib ketyapti Temur aka, sababi ijtimoiy tarmoq desa yuragim og'rish boshlaydi. Ko'zimdan uyqularim qochib, serga tortib ketib qolaman. Qadrli yoshlar, kelajak umidlari, millat tayanchlari, ummatni rivojlantiradigan, ummatga xizmat qiladigan yoshlar ilm o'qinglar. O'qirkansiz, niyatingizni to'g'rilang, Alloh taolo albatta yetishtiradi. Albatta. Hech qachon yo'lda qolib ketmaysiz. Ilm egalarini Temurbek biror marta xor bo'lganini ko'rmadim. Agar magaram niyatini to'g'ri qilmaganmiz xor bo'lganini ko'rdim. Niyatini men shu maqsadda ilm olaman deb shu maqsadiga erishish bilan pastga cho'kib ketganini ko'rdim. Lekin niyat to'g'rilaganlar birortasi ko'chada qolib ketganini ko'rmadik. Ijtimoiy tarmoqlar haqida alohida dardim bor dedingiz. Ya'ni nima ijtimoiy tarmoqlar, ya'ni yoshlarga qanaqa ta'sir qilyapti deb o'ylaysiz? Yoshlar ijtimoiy tarmoq bilan munosabatini qanaqa o'rnatish kerak? Lekin bir narsa, bugun u avlodni ijtimoiy tarmoqdan uzoqlamizmi? Shu masalalar juda ko'p o'ylaganman. Har safar bitta shu ijtimoiy tarmoq bilan shogirdim orasida muammo kelib chiqsa, o'tirib tafakkur qilishni boshlayman. Ko'p o'ylaganmanda bu haqda. Ijtimoiy tarmoq o'zi aslida ham foydali, ham zararli tomonlari bor. Masalan, foydali tomonlar yuqorida aytganimdek, meni darsimga o'xshagan ko'p darslarni ko'rish mumkin, ko'p narsa o'rganish mumkin. Zararli tomoni lekin juda ham ko'p. 15 yildan beri dars o'tayotgan bo'lsam, yildan yilga o'quvchilarning saviyasi tushib borayotganini ko'rayman. Birinchi boshda o'tgan guruhimdagi darsni hozirgi guruhdagi aytsam, birortasi tushunmaydi. Shunchalik chaynab beramanki, hazm qilishga o'shanda ham qiynalishadi. Borgan sari qiynalib borayotgan sababi vaqtni uvol qilishayotgani. Ijtimoiy tarmoqda o'tirib, lenta titib vaqtini o'tkazishadi. Shunga aytamanki, ayniqsa TikTok masalasi. Bilasiz, chiqishadida bir og'iz gap yo'q. Faqat likkillashdan boshqasini bilmaydi. Faqat chataloq otishdan boshqa narsani bilmaydi. Bir og'iz gap yo'q. TikTok house'da yarim yalang'och qizlar bilan birga yashaydi. Fahshni tarqatadi va yoshlar shunga qiziqib, havas qilib harakat qilishni boshladi. Shunga qiziqishni boshlab qalbida niyatni o'tkazsa, o'zi ilmi tushishni boshlaydi shuni.
Endi men bitta narsani o'ylab qo'rqamanda, buni yomon oqibatlari bor deymoq kerak. Endi hamma bilib turibdi-yu men borligini. Lekin har safar tafakkur qilganda qo'rqib ketadigan joylarim bor. Bitta eksperiment aytaman. Bobomlar 1955-yilda dadam dadalar haqida aytayapman. Turmush qurganlar. 54-55 shunaqa atrofda-da. Taxminan agar 54 bo'ladigan bo'lsa 67 yil avval. O'zlar bir kishi edilar, hisoblab tursangiz, yoki tafakkur bizni eshitib turadiganlar ham tafakkur qilsa juda muhimda. Qo'rqib ketadigan darajada. Bir kishi edilar, turmush qurdi, ikki kishi bo'ldi. Oradan biroz vaqt o'tib, farzand ko'ra boshlashdi. Farzandlarning soni 6 taga yetdi. Bu farzandlar voyaga yetdi. Qizlar uzatildi, o'g'illar kelin olindi. Hammasi juftini topdi. 12 ta bo'lishdi. 6 ta farzand, 12 ta farzand bo'ldi. Bobom va buvim bilan 14 ta jamiyatning kichik bir oilasi a'zosi. O'ylash mumkin bu kichik jamiyat. Vaqt hash-pash deguncha o'tadi, ketadi va bu jamiyatdan biz tug'ildik. 3-chi avlod. Men tug'ildim, ukalarim, akalarim, amakimning o'g'illari tug'ildi. Biz turmush qurdik va hozirgi kunda men farzandlarim bor. Ya'ni 4-chi avlod biroz katta bo'lib, ba'zilar maktabga chiqqan. O'tirib hisoblaymanda. Bobomdan boshlab hozirgi navaralargacha qo'shib hisoblasak, bobomning 98 ta farzand qarindoshlari bor, 100 ga yaqin. Endi tasavvur qiling. Bitta TikToker, hozir yashab yurgan TikToker 60 yildan keyin uni ham 100 ta avlodi bo'ladi. 100 ta avlodi bo'ladi. Ular hammasi zalolatga kirgandan kiradi, kirgandan kiradi, cho'kib ketaveradi. Bu 98 ta avlodni keskin burib nurga olib chiqadigan odam topilarmikan? Nima bo'ladi? Bizni shonli o'tmishimiz bor. O'tmish demaylik, bahonamiz bor. Har gal bahona qilamiz. Bobolarimiz unaqa bo'lgan, bunaqa bo'lganda bahona qila olamizdi. Lekin ana TikTokerni bolalar nima qiladi endi? Uni maqtanadigan emas, sharmandali o'tmishi bo'ladi. Chunki bobosini likkillagan, faxrini tarqatgan, internetda g'ibat qilgan hamma videolar umrbod saqlanib qolgan. Nima bo'ladi endi? Bitta TikToker 100 ta odamni xarob qilsa, keyingisi shunaqa qilsa, millionlagan, milliardlagan odam nima bo'ladi? Ularni kim nurga olib chiqadi? Shu meni qiynaydi. Endi bunga yechim kerak-da. Qanaqa qilib nima qilamiz? Har gal o'ylayman, nima qilamiz? Har gal o'ylaganimda bir narsa xayolim kelaveradi. Bir bola giyohvand moddalarga o'rganib qoldi. Endi uni tuzatish juda qiyin. O'rganmasdan oldin olish kerakmi-da? Kerak edi. Bunga kim mas'ul edi? Ota-onasi qarash kerak edi. Qadamini hisoblash kerakmi-da? Kerak edi. Hozirgi yoshlarni ijtimoiy tarmoqdan uzish juda qiyin. Lekin uzib qo'ysam katta xavf yo'q. To'g'risi, hech qanaqa xavf yo'q. Agar, masalan, shaxsan o'zim ijtimoiy tarmoqlardan to'liq uzilsam, 1 yil kirmasam, 1 yildan keyin 10 kun kirsam hamma ma'lumotni bila olaman. Hech narsadan qolib ketmayman. Agar ijtimoiy tarmoqlarga kirmasam, hatto yonim shogirdlarim bor, ustoz bugun mamlaqa yangilik bo'pti deydi, yetadi shuni o'zi. Hech narsa yo'qotmayman, deyarli. Yoshlarni lekin birdan uzib qo'ysam qiyin. Bir yaqin yig'ilish o'tkazdim Temur aka. Ota-onalar yig'ilishi 40 tacha odam kelgan. O'quvchilarim, ota-onalar. So'rayapman, kim TikTokni tushunadi? Qo'l ko'taryapmi? Hech kim yo'q. Kim Facebookni tushunadi? Bitta odam qo'l ko'tardi. Kim Instagramni? Hech kim yo'q. Ota-onalardan so'rayapman, kim tushunadi? Telegram bo'lsa 15-20 ta odam ko'tardi. Ota-onalarga aytaman, mayli, zo'r tushunmang, zo'r tushunolmaysiz ham, sal harakat qiling. Farzandingiz bilayotganingizni bilsin. Ular ota-onam bilmaydi deb xohlagan shatalog'ini otib berishdi. Ota-onasining oldida spogani yaxshiligini o'tiradi, xohlagan shatalog'ini otib berishdi. Sal biling. 8-sinfmidim, 9-sinfmidim, bir voqea bo'lganda. Kvartirada yashaymiz. Odnoklassniki degan balo chiqqan davr. Shundan bitta profil ochganman. Kirganman, bir kun xabar kelib qoldi. SMS. Aniq ismda ismi. Ifora Rustamova degan qiz menga ismini yozdi. Men o'yladimki, u shogirdlarimmikan? Masala so'ramoqchidir, deydi. Salom berdi, alik oldim. Qarasam jiddiylashyapti, tanishilik deydi, u deydi, bu deydi. Shartta chiqib ketdim-da. Esimdan chiqib ketdi keyin, darsimni qildim, chunki ota-onam bizni vaqtimiz dars bilan band qilganlar. Uyga bordim. Uyga borsam oyim kulib turibdilar. Ha, desam, imtihondan o'tding dedilar.
Onam biz uchun adnaklanstikni o'rgangandir. Hozir Facebookni zo'r tushunadilar. Shu holimizga bizni tekshiradilar. Instagram tushunadilar. Telegramni endi qo'yaverasan. Ota-onalar shunaqa bo'lish kerak emasmi? Oldin olish kerak emasmi? Bu juda yomon, Temur aka. Oldin olish kerak. Hozir biz harakat qilyapmiz. Biz himoya funksiyasidagi bir nochorlarmiz. Shu ijtimoiy tarmoqda turli mafkuralar, g'oyalar, shu ijtimoiy tarmoqdagi fahshlar kirib kelyapti, himoyalanib turibmiz. Bilasiz, himoyada uzoqchada bo'lmaydi. Sportda tasavvur qiling, bitta boksyor himoyada turibdi, tinmay buni hujum qilaversa, 10 minutchada bermaydi. Shu himoyalanadigan funksiyaga o'tib olganmiz, qachondan hujumga o'tishimiz kerak edi. Lekin baribir ulardan 100% cheklab olay, blok qilish, cheklash, bular yechimmas ekanda baribir. Albatta. Buni blok qilib cheklab bo'lmaydi, chunki hozir Z avlod davridamiz. Shunaqa davr keladi. Deltadir, balki undan keyingi avloddir. O'ylaymanda tafakkur qilaman. Uylarda, oilada o'ylaganimizda shu gaplar ko'p ko'tariladi. Mana bu telefonimni 20 yil oldingi holatini tasavvur qilaman. 20 yil oldin hech kimda telefon yo'q edi. Orada 20 yil o'tdi, bu telefonim ancha insoniyat uchun qulay qilib yaratilgan, kashf qilingan. Hozir ko'p imkoniyatlar bor. Hattoki ba'zi imkoniyatlardan foydalana olmaymanda. Oradan 10 yil o'tar ekan bu telefon yo'qlikka o'tadi va shunday innovatsiyalar kirib keladiki, tasavvur qilasiz endi. Shunday innovatsiyalar kirib keladiki, biz ota sifatida mana shu telefon bilan ko'milib qolib ketaveramiz, Z avlod buni tushunishni boshlaydi. Yana xohlaymizmi, yo'qmi, avlodni baribir boshqarish qiyin. Bir voqea bo'ldi. Bir shogirdimiz bilan o'tirib suhbat qildik. Telefoni qo'lda yo'q. Telefonda bir intervyu ko'rib turgandim, TikTokerlar haqida. Sinab ko'rishni so'radim. Shunda rasmini ko'rsatib, "Buni taniysanmi?" dedim. "Ha, taniyman. Hamma taniydi-ku," dedi. "Men tanimayman, masalan," dedim. "Hamma taniydi. Ismi nima desam, ismini aytmayman, mayli. Yana mashhur bo'lib ketmasin shular." Ismini aytdi-da, "Paloncha N1" deydi. Ismini aytib qo'ysa bo'ladi-ku. "Paloncha N1" deb akkauntidagi nickname'ini aytibdi hattoki. O'sha bola, o'sha qo'liga telefon kiritishi bilan nickname'ini qidirib topadi o'shani. Videolarni ko'radi. Hech qachon bizga o'xshagan ilm egalarini qidirib topmaydi. Shunga nima qilish kerak? Men o'ylaymanki, asosiy yechim cheklamasin mayli. Lekin ota-onam qilgan ishni qilsin. Yoshligidan qalbiga ilmni kirgizsin. 10-12 yoshigacha. Qalbiga ilm kirmas ekan bo'sh edishni hamma narsa bilan to'ldiriladi. Keyin qaytarib olish imkoniyati bo'lmaydi. Osmondagi bolalar. Osmondagi bolalar. Axborot hamkori kun.uz. Balki aynan o'sha tarmoqlarda to'g'risini biz berarmiz. Ya'ni men ba'zida o'ylaymanda bu cheklash va biz bu gaplar gaplashyapmiz. Balki haqiqatan ziyoli auditoriya bu narsani ko'rar va ota-onalar farzandiga qo'llar, lekin 35 millionlik aholimiz va buni hammaga birdan yoya olmaymiz va o'sha o'ylayotgan auditoriyaga biz kirib bora olmaymiz. Men Muhammad Ali bilan suhbatda ham shu gapni aytgandim. Yani bir kun ijtimoiy tarmoqda Facebookda yozib qoldim Muhammad Ali. TikTok juda yomon va shunaqa, ya'ni bloklashga oid so'z. Lekin umuman bloklash yechim emas, ya'ni biz blokladik hozir, lekin hamma VPN bilan foydalanadi. Ya'ni buni bloklash bilan uni to'sib qo'ya olmasligimiz tushunishimiz kerak, avvalo. Va eng yaxshisi uni to'g'risini berish. Ya'ni bu shunaqa bo'lgandan keyin mana hozir biz ko'rib turibmiz, ya'ni nimalar bo'lgan, ya'ni ilm ahliga bo'lgan qiziqish ham bor. Va o'ylaymanki, biz to'g'risini beraversak, o'z o'rnidan noto'g'ri narsa chiqib ketadi. Buning uchun shuning uchun biz ko'p targ'ib qiladigan narsa bor edi, ilm ahli o'zini borligini bildirsa. Ilm ahli insonlar ilm ahliga havas qilsa. Ya'ni ular qilayotgan ishni biz ham qilaylik. Ular o'yin kulgi bilan qilayotgan bo'lsa, biz ma'rifat bilan qilaylik. O'ylayman, aslida 100 yil oldin jadidlar bo'lganda ular eng paytda o'zi vaqtida gazeta bo'lgan, eng zo'ri. Ya'ni materialni tarqatish uchun eng zo'r narsa bu gazeta bo'lganda va jadidlar undan eng yuqori darajada foydalangan. Bugun ziyoli insonlar ham aslida ijtimoiy tarmoqni xuddi shunaqa qilish kerak edi. Shunaqa to'ldirib yuborishimiz kerak ediki, aslida yaxshi kontent bilan yomonligiga joy qolmasi kerak edi. Lekin bugun nima bo'ldi? Facebook g'ibatxona, TikTok shu bema'ni bekarchilik joyi,
Instagram fakat xuddi shunga o'xshagan narsaga aylandi. Ya'ni biz yaxshi kontent bilan to'ldira olmadik. To'g'ri albatta, bu fikringizga qaysidir ma'noda to'g'rida, meni qiynaydigan, har safar o'ylantiradigan ish bor-da. Halolga azgina harom aralashsa ham harom bo'ladi. Degan fikrim qiynaveradi. Va o'sha shogird haqida yana davomi bor-da. Muhammad Ali'ni rosa hurmat qiladi. Chunki osmondagi bolalarda kashf qilindi, hamma tanidi. Zo'r hurmat qiladi-da. Lekin anoni ham hurmat qiladi. Yo'q, men aytaman, bu qanaqa hol bu? Aytganimdek, halolga azgina harom aralashsa ham shunaqa bo'lyapti. Bunga Muhammad Ali Eshonqulovning gaplari yuqmayapti. Tushunyapsan? Muhammad Ali Eshonqulovning gaplari qalbida zarracha iymoni bo'lganlarni birdan sug'urib oldi va rivojlantirdi. Rostdan ham aytganingizda zo'r bo'ldi. Lekin anovlarga zarracha ta'sir qilgan yo'q. Aytadiki menga Doniyor aka, ular deydi zo'r uyda yashaydi. Zo'r pul topadi. Anov kuni intervyusida 10 ming dollar topaman deb aytdi. Xullas anaqa Komer Muhammad Ali Eshonqulov emas, u hali ham, lekin yaxshi ko'radi Muhammad Ali Eshonqulovni. Muammo shunda. Bu asl yechim emas demoqchiman-da. Aslida biz ham ijtimoiy tarmoqda haqiqatan faol bo'lib, ko'p kontentlar qilishimiz kerak. Bu asl yechim emas lekin. Asl yechim baribir ota-onalarga borib taqiladiki, boshdan tozalasin, kirmasin. Kirganda foydali ishlar qilishni o'rgansin. Vaqti kelganda to'g'ri yo'nalish tanlashni o'rganadi. Lekin bu yosh bolalarni o'zi to'g'ri tanlab olsin deb bo'lmaydi. Yana bir voqea sodir bo'lgan. Bu xullas bu qalbimni qiynaydigan ishlarda dars o'tayotgandim. Bir shogirdim eshikni taqillatdi deb aytdiki, "Ustoz, ana o'qituvchimiz dars o'tayotgan xonada bir voqea bo'ldi. Aniq bilaman siz jahlingiz chiqadi deb qarang deb rasmini ko'rsatdi. Rasmda bir qiz Instagramda to'g'ridan-to'g'ri jonli efir qilayotgani ko'rilgan rasm. Screenshot qilib olingan. Bir o'qituvchimiz o'zini kabinetda o'tirganda, xonasida o'tirganda boshqa anaqa Instagram ko'rayotganda o'quvchimiz dars jarayonida ustoz dars o'tayapti, doskaga yozayapti. Promo efir qilib, jonli efir qilib, o'zini videoga olib reklama qilgan. Jahlim chiqib ketdi. Tez jahlim chiqadi bu narsalarni hazm qila olmay qolaman-da. Va tushdim. Aytdimki, keyingi darsdan kelmaysan. Lekin bir kelgin, ota-onangni chaqirib kelgin. Yig'lab ketdi. Onasini olib keldi oldimga. Onasini olib aytayapman. Onasini yoshlar katta ekan, yig'layapti. Doniyorjon bolam, shuncha o'qitdingiz, o'qishga kirsin. Siz yig'lagancha onalarni hurmat qilaman, sizni haqqingizni hurmat olib qolarman. Faqat ana qizdan so'ramoqchiman. Baraka top ko'r. Nega o'zingni jonli efirda unaqa qilding desam, sochim to'g'rilayotdim deydi. Voy insofsiz, sochingni butun O'zbekistonga qarab to'g'rilaysanmi? Butun insoniyatga qarab to'g'rilaysan, nimaga unaqa qilding deb urishdim biroz. Onasiga aytdimki, bu qizingizga klavishli telefon bering. Biz Telegramda ijtimoiy tarmoqda dars o'tmayapmiz. Yetadi shuni o'zi. Yoki agar unaq telefoni bo'lmasa, mayli telefonni ishlatib tursin-da, faqat ijtimoiy tarmoqlarni kuzating desam, qo'rqmasdan baralla aytayaptiki, onam bilan tushunmaydi deydi. Mana shu gap sababli xohlagan shataloqni otayapti. Onalar mana bunchagina bo'lsa ham tushunishini bildirib qo'yish kerak. Farzandlarini, otalar farzandlarini nazorat qilayotganini bildirib qo'yish kerak deb o'ylaymanda. Ya'ni boshidan jilovni olinsa, keyin tortib ketiladi. Lekin hozir qilinayotgan harakatlar ham tahsinga loyiq. Tahsinga loyiq. Chunki chorasiz qolgan holatimizda bu ham zo'r ish. Lekin boshidan noldan boshlanganda xudo xolisi asosiy yechim bo'ladi deb o'ylayman. Loyihamizni ko'pchilikka yetib borishida bizga yelkadosh bo'ling. Ko'rsatuvni do'stlaringizga, yaqinlaringizga tavsiya eting. YouTube algoritmiga muvofiq izohlar va layklar videoni ko'pchilikka yetib borishida xizmat qiladi. Biz loyihamizni ko'pchilikka yetib borishini istaymiz. Ustozlarda bir tajriba katta bo'ladi. Shu o'rinda foydalanib sizdan bir savol so'ramoqchi edim. Bir ta'lim bo'yicha tajribangiz katta va yoshlar bilan ishlaysiz. Insonlar va ustozlar hayotdan o'tadi-ku. Qaniydi shogirdlarim yoki yoshlar shu xatolarni qilmasa? Yoshlar qaysi xatolarni qilmasligini istagan bo'lardingiz? Yoshlarda agar ular aqlini topib, ta'limga kirib bo'lgan bo'lsa, u boshqa masala. Lekin hali ta'limga qiziqmasdan ko'chada yurgan bo'lsa, u yoshlar umuman boshqa masala. Agar ta'limga kirgan bo'lsa, diqqat bilan o'tirib o'ylashni xohlardim va unga nima yuklatildi bilishini xohlardim. Yer yuziga bu hayotga nima uchun keldi o'ylashni xohlardim. Men ko'p xato qilganman. O'zimga o'zim aytaman, qaniydi shu
ustoz bo'lishimni 9-sinfda bilganimda edi. Qani edi bilganimda edi. Men faqat odamlarga qarab intilaverganman. Ya'ni men o'qigan auditoriyada deyarli hamma shifokor bo'laman derdi. Men ham shularga qarab shifokor bo'laman deganman. Ba'zi shogirdlarimiz bor. Shularni qilayotgan xatosini bilaman va aytardim. Yo ukam, qizim, singlim, kichkina bo'lsa bolam, bu ishni qilma, sen shifokor bo'la olmaysan, dirdim. Ba'zilari bo'ldi, 5-kursgacha o'qib, o'qishni tashlab ketgisi kelib, hozir ham borgisi kelmaydi. Ya'ni o'tirib aniq, tiniq ishlarni bilib olishni xohlayman. Va yana xohlaymanki, vaqtni zoya qilishmasin. Vaqt shunchalik qadrli sarmoyamizki, tez orada o'tadi. 50 yoshga o'tib, layoqatsiz holatga ko'pchilik kelib qoladi. Hech narsa qilgisi kelmaydi. Juda vaqt tez o'tib ketganda, hammasi ortiga qaraganda afsuslanadigan ish qilmasligini xohlayman. Ko'p xatolar qilishadi. Ya'ni xatolar hammasi vaqtni zoyaligidan. Va ota-onalarga ko'p aytamanki, farzandingiz 1000 taqvodor bo'lsin. 1000 ilmli bo'lsin. Qattiq nazorat qiling. Bir kun yarim yalong'och rasmga ko'zi tushsa, ilm undan qochadi. Ilm nurdir. Osiy qalbga kirmaydi. 2-chi kun yana ko'rgisi keladi, 3-chi kun yana ko'rgisi keladi va ijtimoiy tarmoqda aynan fahshni tarqatadigan qismini lenta titadigan bo'lib qoladi va umrini 3-dan 2 qismini ijtimoiy tarmoqda o'tkazib yuboradi. Bu xatolarni qilmasligini xohlayman. Vaqtni eng qimmatli sarmoya deb bilishlarini xohlayman. Haqiqatan agar bugun mendan eng qimmat narsa nima bo'lsa vaqt degan bo'lardim. Shuning juda ko'pchilik uchrashuv yoki boshqa bir narsalar taklif qilinadi. Qani iloji bo'lsa hamma bilan uchrashingizda iloji yo'q, ya'ni nimagadir mehr bergisi keladi. Qani kun tugamasa-da. Ya'ni vaqt haqiqatan juda katta tuyg'u. Ming afsuski inson balog'at yoshida bu narsani tushunmay o'tib ketadi. Men yoshlarda qanaqa maqsad qo'yishlarini istagan bo'lardim. Bugun maqsadsizlik bor, ya'ni o'yladi, men uy-joy qilsam, mashina olsam bo'ldi. Men uchun hayot shu. Oliy maqsad yo'q yoshlarda. Va o'zi umuman maqsad nimaligini bilmaydi. Uning uchun maqsad ishga joylashish, o'qishga kirish, uylanish, mashina olsa, 1-2 yildan keyin uy qilsa. Bo'ldi, farzandi o'zi shu bilan yashasa. Men yoshlarga aytgan bo'lardimki, qani siz shunaqa bir ilm olingki, shunaqa bir o'rganingki, o'z sohangiz bo'yicha sizdan o'tadigan odam bo'lmasin. Professional bo'lsin. Eng zo'ri bo'ling. Eng zo'ri bo'laman deb harakat qiling. Qani siz shu darajaga keldingizmiki, sizni maktabingizda, mahallangizda, tumaningizda, respublikada, viloyatda, O'rta Osiyoda, Osiyoda, dunyoda sizdan o'tadigan odam bormi? Qani siz shu darajada zo'r bo'ldingizki, sizdan o'tadigan odam yo'q bo'ldi, masalan. Maqsad aslida shunaqa bo'lish kerak, albatta. Ya'ni shunaqa bo'lingki, sizdan o'tadigan odam bo'lmasin. Lekin bugun maqsadlar bu tomonga qarab yurmayapti, afsuski. Va men so'ragan bo'lardimki, yoshlardan xuddi shunaqa harakat qilishsa, intilsa. Va biz o'shuning uchun ham juda ko'p chet elda yoshlar raqobatlashishligini yoshlarimiz shu narsani o'rganishlari shart. Ya'ni bugun o'zidagi joyda eng yaxshi insonni bo'ldi. Men chiqadigan joyimga chiqdim deb o'ylashadi yoshlikda. Siz ham aytasiz-ku, ya'ni bo'ldi, men erishgan narsamga erishdim deb. Yoshlikda shunaqa o'ylagansiz. Aslida shuning uchun chet el tajribasini juda ko'p ko'rsatish kerak yoshlarga. Albatta. Aslida maqsad qo'yayotganda oliy maqsadni boshqacharoq tarzda qo'yish kerak. Juda katta qo'yish kerak va u maqsadga bu hayot dunyoda erishib bo'lmaydigan bo'lish kerak. U oliy maqsadga yetkazadigan maqsadlarni ko'paytirish kerak. Oliy maqsadga bittagina bilan yetib bo'lmaydi. Bu kichkina maqsadga erishdimi o'sha kuni so'nadi. O'sha kuni pastga ketishni boshlaydi. Va hattoki shu holatga tushdikki, bu maqsadga ham yetisha olmayapti-da. Deyarli hozirgi yoshlarimiz eng zo'r bo'laman deb harakat qilishmayapti. Bitta mashina olmoqchi, aytganingizdek, bitta uy oladi, bo'ldi, shu bilan yetadi. Bemalol hammani oldi, oqim bilan ketsa. Haqiqatan harakat qilish kerak, professional bo'laman, tengsiz bo'laman. Hattoki O'zbekistonda emas, yer yuzida tengsiz shifokor bo'laman yoki tengsiz IT sohasining mutaxassisi bo'laman deyish kerak. Albatta shunaqa qilish kerak. Yoshlarimiz maqsadlarini ko'paytirish kerak. Bu maqsadni erishib bo'lishim bilan yoki yo'l-yo'lakay bunisini ham ko'taraman, bunisini ham ko'taraman va hammasini ko'tarib birgalikda oliy maqsadga yetaman. Oliy maqsadim albatta
hammasi Alloh azza va jallaning huzurida katta mukofotlarga erishiladi. Inshaalloh. O'qilishi kerak bo'lgan qaysi 3 ta kitobni tavsiya qilgan bo'lardingiz? Kitob masalasida biz ilmga targ'ib qilayotganligimiz uchun bir muhim kitob bor. U kitobni shunchaki o'qish emas. Shunchaki ko'pchilik hozirgi kunda kitob targ'ib qilinganiga mamnun holatga o'tib qolishdi. 5 ta kitob o'qidim, 10 ta kitob o'qidim, 100 ta kitob o'qidim. Sanaladigan kitoblar ro'yxatiga emas, u kitobni yodlanadigan kitoblar ro'yxatiga qo'shishni xohlardim. Agar yodlay olmasa, doimiy takrorlab turishni xohlardim. Ta'limi mutaallim imomi Zarjuniy hazratlarining. Bu ilm olish sirlari deb tarjima qilindi o'zbek tilida. Juda zo'r yozilgan. Har qanday ta'lim olayotgan talibi ilm bu kitobni yodlash shart. U kitobda o'qigan bo'lsangiz kerak, shunaqa yozilganki, qanday ovqatlanish, soat nechada dars qilish, necha marta takrorlash, ustoz tanlash, shogird tanlash, sherik tanlash har biri mukammal darajada va eng to'g'risi berilgan. Bu kitobni yodlab chiqishlarini xohlardim. Bu kitobni takror-takror qilib yodlab, niyatlarni to'g'rilab olishni xohlardim. Kitob tavsiya qilish masalasida odatda hamma o'zini dunyo qarashidan, qarichidan kelib chiqib, ba'zi kitoblar kimdirlarni o'zgartiradi, ba'zi kitoblar boshqalarni o'zgartiradi. Masalan, men odatda o'qigan kitoblarimni shogirdlarimga tavsiya qilaman. Mana shu kitobni o'qigin deyman. Men u kitobni yig'lab o'qigan bo'laman. Takror-takror o'qigan bo'laman. Shogirdim keladi va aytadi: "Ustoz, tugatdim" deydi. Bir hafta tugatib keladi. Nimalarni his qilding deyman-da? Tugatdi, bo'ldi. Hech ta'sirlanmagan bo'ladi. Lekin men shunchaki o'zim o'qib, ha, bu kitobda o'qigandim, bu kitob bu ma'lumotlar bor ekan deb hissiyot bilan yengil o'qigan kitoblarni ta'sirlanib keladi. O'shaning uchun kitob tavsiya qilishda ma'lum kitob tavsiyasi bo'lmaydi. Aytamanki, yoshlarga ko'p kitob o'qing. Albatta shunday kitob topasizki, bu kitob hayotingizni keskin qachondir o'zgartiradi. Hayotimni o'zgartirgan kitoblar bor. Ba'zi birlarini aytaman. Masalan, Ey farzand degan kitob bor. Imom G'azzoliy rahmatullohi alayhi kitoblari. Shuni o'qishlarini tavsiya qilaman. O'qisin va his qilsin, undan katta ibrat olsa bo'ladi degan kitob. Jaloliddin Rumiy hazratlarini ma'naviy masnaviylari bor. Undan katta narsalar o'rganganman. Yana bir qancha kitob aytsam bo'laveradi. Aslida kitoblar soni ko'p. O'qiydigan kitoblar ko'p. Tazkiratul avliyo Fariddin Attor hazratlarini kitobidan hayotimni qanday yashash kerak, halol luqmaga qanday e'tibor qilish kerak, avliyolar qanday yashagan, katta o'zgarishlar olganman. Masalan, hammasi sharqdan bo'ldi, masalan, g'arbdan aytadigan bo'lsak, kitoblar ko'p. Diqqatni jamlaydigan kitoblardan Diqqat deb nomlangan bir kitob bor. Kel Newport kitobi. Shu kitobni o'qishni ham tavsiya qilardim. Juda yaxshi kitob. Va boshqa bir qancha kitoblar bor. O'zlari masalan ijtimoiy tarmoqlarda aytgancha kitobxonachi loyihasida ham 100 ta kitob e'lon qilinibdi. Shundan foydalanib yoki boshqa kitoblarni tinmay o'qib yurish kerakki, qachondir inson hayotini keskin o'zgartiradigan kitob topiladi. Va kitobga ixlos paydo bo'ladi. Kitobsiz yashay olmaydigan holat keladi inshaalloh degan niyatimiz bor. Doniyor aka Nasriddinov o'zining 18 yoshligiga qanday maslahat bergan bo'lardi? O'zimni 18 yoshligimga. Men shunaqa o'zidan rozi bo'lmaydigan, o'zini ko'p tergaydigan odammanki, hattoki o'zimni o'tgan yilgi holimga qarasam nasihat qilgim keladi, rozi degim keladi, insofing yo'q ekan degim keladi. 18 yoshligimga agar nasihatni aytsam, bitta efir yetmaydi. Chunki yoshlik qilib ko'p xatolar qilganmiz, ko'p kitoblarni o'qishga ulgurmaganmiz. Aslida hozir bu intervyuni ko'rib, Donerga ko'p natijaga erishgan deb o'ylashlari mumkin. Agar 18 yoshim va undan oldingi yoshimda qilgan xatolarni qilmaganimda edi, hozir balki undan ham katta muvaffaqiyatlarga erishgan bo'lardim. Ko'p xatolar qilganman. Ba'zilarini aytsa bo'ladigan, ba'zilarini aytsa bo'lmaydigan. Ota-onamni bilib bilmay qilgan xatolarim bor. Xafa qilgan holatlarim bo'lishi mumkin. Ota-ona g'animat. Ularga ko'proq xizmat qilgan bo'lardim. Balki bu intervyuni 1-2 yildan keyin ko'rib, "Doniyor, shunaqa gapni ham gapirdingmi?" deyishim ham mumkin.
Shunaqa holat. Shunaqa holat. Nasihatim ko'p. Buni aytib bo'lmaydigan holatlar ham o'zi ko'p. Chunki hayot daftarimda ba'zi qora varoqlar bor. Yoriq varoqlari juda ko'pda, yoriq sahifalari. O'sha qora sahifalarni o'chirtirgan bo'lardim. Alloh taolo kechirsin. Xato qilganlarimiz bo'lgan. Shu yoshgacha aynan davrgacha hayotdan qanday xulosalar oldim deb hisoblaysiz? Shu yoshga kirib, shu yoshgacha ba'zan aqlsizlik bilan, ba'zan yoshim yetmasa-da Alloh taolodan so'rashni bilmasam-da Alloh taolo menga ko'p ne'matlar berdi. Va kam harakat qilsam-da Alloh taolo ko'p qilib berdi. Va iymonim yanada komillashdiki, harakat qilganlarni Alloh taolo hech qachon tashab qo'ymaydi. Va shunga amin bo'ldimki, bundan keyin hayotimni shu qismigacha bosib o'tganimdan-da ko'proq harakat qilaman va ummatga foyda beraman degan niyatim bor. Xulosalarim ko'p bo'ldi. Va shu xulosalarga tayanib kam gapiradigan bo'lib qoldim. Ko'p gapirgan paytlarim bo'lgan va shu gapirib sharmanda bo'lgan holatlarim balki bo'lgandir, lekin ustozlardan o'g'it eshitib kam gapiradigan bo'lib qoldim. Ota-onani juda qimmatli va tez yo'qotib qo'yish mumkin ekanligini bildim. Ko'p xulosalar qildim. Alloh taolo qilgan xulosalarimga amal qilish nasib qilsin. Ilm o'tda muhim ekanligini bildim. Ko'pchilik buni lazzatini sezgandan keyin ha, shunaqa ekan deyshatdi. Aslida yuksalish ham najot ham ilmda. Najot ham ta'limda. Boshqacha najot yo'q. Shuni bildim. Hozirgi ko'pchilik yoshlarimiz najot pulda deb o'ylashadi. Najot biznesda deb o'ylashadi. Kimdirlarga ergashishga harakat qiladi. Asosiy qilgan xulosam shu bo'ldiki, najot ilmda. Danora aka, bugungi suhbat uchun sizga kattakon rahmat. Xudo xohlasa, bir oydan so'ng Zoom meetingda alohida uchrashamiz. Inshaalloh. Sizlarga ham rahmat demoqchiman. Xursand bo'ldik. Hozirgi davrda to'liq biznesmenlar, tadbirkorlar atmosferasi bo'lib turgan davrda ilm egalarini chaqirib, xalqqa tanitayotganlaringdan xursand bo'ldik. Qilayotgan ishlaringizdan rosa xursand bo'ldik. Alloh taolo ishlaringizga baraka bersin. Rahmat. Sağ ol. Ijodiy jamoa, ko'rsatuv muallifi va boshlovchisi Temurbek Adhamov, rejissyor Azimjon Rahimjonov. Loyiha koordinatori Shavkatjon Axtamov. Operatorlar Abbos Akbarov, Ulug'bek Hakimov. Montaj ustasi Ibrohim Muhammadyor. Motion dizaynerlar Yoqubjon Ziyotov, Murod Qo'chqorov. Grafik dizaynerlar Hamza Omon, Nusratilla Azimov. Copywriter Rayhona Arziqulova. Badiiy rahbar Muhammad Temur Azam. Art direktor Shavkat Abduxalilov, TikTok bo'yicha mutaxassis Shukurjon Qahramonov, kadr ortidagi ovoz Rustambek Xudoyberganov. Axborot hamkori kun.uz.